45-ci bölüm, 29-ci bab. Zirikir. Öz ehtirasların kurbanı bolur. Bunun geçe desa boladı. Bırak uzun his etmeydigen ehtiraslarga kurban bolur. O beçara 19-ci asır. Jirade. Avvalige de Fervak hanım Julien'nin uzundan uzak mektuplarını laq aytgani okup yurdu. Biroq bora-bora bu maktublar uning fikr xayolini ko'proq band eta boshladi. Lekin xonim bir narsadan tashvishga tushib qolgan edi. Ming afsuski janob Sarel ruhoni emas. Ana o'shanda ehtimol u bilan biroz yaqinlikka yo'l qo'ysa bo'lardi. Biroq u manavi ordenni taqib, manavi grajdancha kiyimda yurar ekan, men odamlarning har xil pichingli savollaridan o'zimni qanday saqlayman va ularga nima deb javob beraman? U o'z fikrini oxirigacha aytmayotgan edi. Birorta hasadgo'y dugonamning miyasiga u milliy gvardiyada xizmat qilib, orden olishga erishgan va ota tomonidan qarindosh bo'lgan birorta mayda savdogarlardan bo'lsa kerak degan fikr keladi-yu, keyin u bu gapni hammaga bajonidil aytib yuradi. Julien bilan uchrashguniga qadar de Fervak xonim o'z nomi yoniga Marshal bevasi deb yozar ekan. Nihoyatda huzur qilib yurardi. Endi bo'lsa, bu izzat talab xonimning sal narsaga aziyat chekadigan nafsoniyati dilida uyg'onib kelayotgan tuyg'uga qarshi kurasha boshladi. Men uchun uni Parijning yonginasidagi birorta prixitga katta vikari qilib joylashtirib qo'yishdan osoni yo'q edi. Lekin uning oddiygina janob Sarel ekanligiga chidab bo'lmaydi. Buning ustiga janob Delamolning dasyor kotibiya yo'q, dahshat bu. Hamma narsadan xavfsiraydigan bu ayolning qalbi umrida birinchi marta asl zodalik va jamiyatdagi nufuzli o'rin da'vosi bilan bog'liq bo'lmagan qandaydir qiziqishdan hayajonlanmoqda edi. Keksa Shvetsar doim mayus yuradigan anavi barno yigitning maktublarini topshirayotganida bekaning chehrasidan parishon xotir va norozi ifoda bir zumda g'oyib bo'lishini sezib qoldi. Marshal bevasi xizmatkorlar oldida doim shunday qiyofaga kirishni lozim ko'rardi. Garchi erishayotgan muvaffaqiyatlardan aslida o'zi sira ham quvonmasa-da, shuhratparastlik va jamiyatda yaxshi taassurot qoldirish istagi bilan sug'orilgan bu zerikarli hayot xonimning qalbida Julienga nisbatan qiziqish uyg'onganidan buyon uning shu qadar me'dasiga urdiki, kechqurun u hech bo'lmasa bir soatgina vaqtini bu ajoyib yigit bilan o'tkazsa kifoya edi. Shunda ertasi kuni oqsoch qizlar o'zlarini xotirjam his etishlari mumkin bo'lardi. Xonim dakki beraverib ularni bezor qilmasdi. Hatto juda ustalik bilan yozilgan imzosiz maktublar ham Julien qozongan bu ishonchga putur yetkaza olmadi. Janob Tambo de Luz, de Cruaznoa, de Cailuz janoblariga ancha mahorat bilan to'qib chiqarilgan 2-3 ta tuhmat gaplarni shipshitgan edi. Bu janoblar darhol o'sha gaplarda xiyol bo'lsa-da, haqiqat bormi yoki yo'qligini tekshirib o'tirmay, ularni bajonidil hammaga tarqata boshlashdi. O'z aql xususiyatiga ko'ra bunday qo'pol nayranglarga qarshilik ko'rsata olmaydigan de Fervak xonim o'z shubha gumonlarini Matilda bilan o'rtoqlashar, qiz esa har gal uni tinchitishga harakat qilardi. Bir kuni xizmatkorlardan 2-3 marta xat kelmadimi deya surishtirgach, de Fervak xonim daf'atan Julienga javob yozish kerak degan qarorga keldi. Yigitning bu g'alabasini xonimning zerikishiga nisbat bermoq lozim bo'lardi. Biroq 2-chi maktubdayoq xonim taraddudga tushib qoldi. Uning nazarida Markiz de Lemolning uyidagi janob Sarelga degan jirkanch manzilni o'z qo'li bilan yozsa, bu sha'niga mutlaqo mos tushmaydigandek tuyuldi. "Menda sizning manzilingiz yozuqliq konvertlar bo'lmog'i kerak," dedi u kechqurun Julienga iloji boricha quruq bir ohangda. "Mana, o'ynash malay ahvoliga ham tushib qoldik," deya xayolidan o'tkazib ta'zim qildi Julien badxohlik bilan o'zini Markizning keksa malayi Arsen o'rnida tasavvur etarkan. O'sha kechaning o'zidayoq yigit xonimga konvertlar elta berdi, ertasi kuni ertalab esa undan 3-chi xatni oldi. U maktubning
boshidan 5-6 satır, oxiridan 2-3 satırga ko'z yugurtirib chiqdi. Xat mayda yozuv bilan to'ldirilgan rob borasi 4 sahifadan iborat edi. Asta-sekin har kuni xat yozish shirin bir odat tusiga kirdi. Julien rus maktublarini jo-bajo ko'chirib, javob qaytarardi. Soxta uslubning fazilati shunda ediki, De Fervak xonim uning javoblari o'zi yo'llagan nomalarga deyarli muvofiq kelmasligidan sira ajablanmasdi. Agar o'z xohishi bilan josuslik vazifasini zimmasiga olgan va Julienning har bir qadamini kuzatib yurgan pismiq tambo Marshal Bevasning barcha maktublari konverti ochilmay yigitning yozuv stoli tortmasida qalashib yotganini sezib qolib, buni unga aytib berganida xonimning g'ururiga qattiq nishtar urilgan bo'lardi. Bir kuni ertalab Shvetsar kutubxonada o'tirgan Julienga De Fervak xonimning maktubini keltirib berdi. Matilda Shvetsarni maktub olib kelayotganda uchratib, manzilda Julienning xatini tanib qolgan edi. U Shvetsar chiqib ketayotgan paytda kutubxonaga kirib keldi. Maktub stolning bir chetida turgan edi. O'z ishi bilan band bo'lgan Julien uni tortmaga solib qo'yishga ulgurmagandi. Bunisiga endi ortiq chiday olmayman deya xitob qildi Matilda xatni yulqib olar ekan. Siz menga mutlaqo e'tibor bermay qo'ydingiz. Axir men xotiningiz bo'laman, taqsir, siz o'zingizni vahshiylardek tutyapsiz. Biroq og'zidan shu so'zlar chiqishi bilanoq qizning bu odobsiz qiliqlardan lol qolgan g'ururi g'alayon ko'tardi. Matilda xo'ngrab yig'lab yubordi. Julienning nazarida u hozir xushidan ketib yiqiladigandek edi. Kutilmagan bu holatdan dovdirab qolgan Julien mazkur voqea unga qanday lazzat baxsh etishi mumkinligini hali aniq tushunmas edi. U Matildaning qo'lidan tutib o'tkazib qo'ydi. Qiz deyarli uning quchog'iga yiqildi. Dastlabki daqiqada u quvonchdan es-hushini yo'qotishiga sal qoldi. Ammo bir lahza o'tmayoq u Karazovni esladi. Agar churq etib og'iz ochsam, hammasini barbod qilgan bo'laman. Yigit ehtiyotkor siyosati tufayli zo'r berib o'zini bosishga urinarkan, qo'lining mushaklari taranglashib og'rib ketdi. Men hatto bu sarqomatni bag'rimga bosishga ham botina olmayman. U yana mendan nafratlanadi, yana meni quvib soladi. Eh, buncha bad fe'l bo'lmasa bu qiz. Matildaning fe'lini la'natlarkan, Julien uni 100 chandon ko'proq sevardi. Shu topda u o'zini quchog'ida qirolichani tutib turgandek his etardi. Julienning bunchalik mehrsizligi Mademoiselle Delamol qalbini o'rtayotgan g'urur istiroblarini yanada kuchaytirib yubordi. U hozir sovuqqonlik bilan fikr yuritishga qodir emasdi. Julienning ko'zlariga qarab yigitning dilidan hozir nelar kechayotganini sezishga urinib ko'rish uning hatto xayoliga ham kelmadi. U yigitning yuziga qarashga botinmasdi. Qiz unda nafrat ifodasini ko'rishdan qo'rqardi. Qiz kutubxona divanida Julienga orqa o'girib qimir etmay o'tirarkan, g'urur va muhabbat azoblaridan yuragi tilka pora bo'lmoqda edi. Qanday qilib, qay yo'sinda u shunday dahshatli qiliqqa yo'l qo'ydi axir? Voy, men badbaxt qiz, butun sharm hayoni unutib, o'zimni taklif qilishga borib yetsam u, keyin mendan qanday yuz o'g'irishlarni ko'rib tursam? Yana kim yuz o'g'iryapti deng, deya shivirlarda unga azob chekkan va g'azabga mingan g'ururi. Otamning xizmatkori. Yo'q, men bunga chiday olmayman, dedi baland ovoz bilan u. So'ngra sapchib o'rindan turdi-da qarshisidagi yozuv stolining tortmasini g'azab bilan siltab ochdi. Ochdi-yu turgan joyida dahshatdan qotib qoldi. Uning ko'z o'ngidagi tortmada hozirgina Shvetsar keltirgan xuddi shunday maktublardan butun bir dastasi konverti ochilmagan holda yotardi. Ularning har biriga Julienning qo'li bilan xati biroz o'zgartirilgan manzil yozilgan edi. Hali shunaqami deya qichqirib yubordi qiz es-hushini yo'qotib. Siz u bilan yaqin munosabatda bo'libgina qolmay, balki undan nafratlanasiz hammi? Siz arzimas bir odam, Marshal Bevasi De Fervak xonimdan nafratlanasizmi hali? Kechir meni jonginam deb yubordi u birdan Julienning oyog'iga yiqilar ekan.
Mayli, istesen menden nafratlan, lekin sevginden mahrum kılma meni, senin muhabbatinsiz yaşay olmayman. Şunday deyi o hoşudan ketip bolga yıkıldı. Mana o, oşa mağrur kız, menin ayağımga baş urdu diye oyladı Julien. 46. bölüm, 30. bab. Opera buftagi loja. Xuddi shundoq osmon qora tun bosgan chog'i, bo'rondan berur xabar, bir bo'ronki qahrvor. Bayron Don Juan. Julien qizning bu jo'shqin xatti-harakatlardan quvonishdan ham ko'ra ko'proq hayratga tushgan edi. Matildaning haqoratli qichqiriqlaridan u rus siyosatining to'g'riligiga ishonch hosil qildi. İlacı barıca kamroq gapirib, ilacı barıca kamroq harakat qilmoq kerak. Men uchun yagona najot yo'li ana shu. U Matildani ko'tardida bir og'iz ham so'z aytmay uni yana divanga o'tkazib qo'ydi. Qiz asta-sekin xushiga kelmoqda edi. Uning ko'zlaridan du-du yosh oqardi. Biror yo'l bilan o'zini bosishga harakat qilib, u De Fervak xonimning maktublarini qo'liga oldida, ularni birin-ketin ocha boshladi. Va Marshall bevasining xatini tanib bir seskanib tushdi. Qiz yozib to'ldirilgan bu pochta qog'ozlarini o'qimay varaqlardi. Har bir maktub taxminan 6 sahifadan iborat edi. "Menga hech bo'lmaganda bir narsani ayting", dedi nihoyat Matilda iltijoli ovoz bilan, lekin hamon Julienning yuziga qarashga botinmay. "Siz mening g'ururimni yaxshi bilasiz. Meni erkalatib yuborishgan. Baxtsizligimning boisi ham mana shunda. Mayli, bu fe'limning badbaxtligi ham bo'la qolsin, buni tan olaman. Demak, endi siz De Fervak xonimni sevar ekansiz-da. U sizni mendan tortib oldimi? Lekin axir u sizni deb, bu mash'um muhabbat tufayli men qilgan qurbonliklarni qilgani yo'q-ku. Julien javoban qovog'ini solganicha indamay turaverdi. Ornomusli yigit shaniga munosib bo'lmagan bunday beadablikni mendan talab qilishga nima haqqi bor uning, deya o'ylardi u. Matilda qo'lidagi maktubni o'qishga urinib ko'rdi, biroq ko'zlari chiqqa yoshga to'lgani boisdan ham hech nimani o'qiy olmadi. Butun bir oy davomida u o'zini nihoyatda baxtsiz his etib yurgan edi. Ammo mag'rur qalb sohibasi bo'lmish bu qiz dilidagi tuyg'ularni tan olgisi kelmasdi. Tasodif uni shu ko'yga solib qo'ydi. Rashk va muhabbat qizning a'zoi badanini o'rtab, uning g'ururini bir lahzada zabun etdi. U divanda yigitning shunday yonginasida o'tirgan edi. Julien uning sochlari sutga chayqab olgandek oppoq bo'ynini ko'rib turardi. Shunda u birdan o'ziga o'zi uqtirib kelgan barcha gaplarni unutib qo'ydi. U asta qizning belidan quchib uni ko'ksiga tortdi. Matilda sekin boshini o'g'irib unga qaragan edi, yigit uning ko'zlarida cheksiz qayg'u ifodasini ko'rib, qattiq hayratga tushdi. Bu qizning odatdagi ko'z qarashiga mutlaqo o'xshamasdi. Julien hozir sabr toqati tugashini his etdi. O'ziga o'tkazayotgan dahshatli zulmga chidashga uning ortiq toqati qolmagan edi. Bir lahza o'tmay, bu ko'zlarda sovuq nafratdan bo'la hech nima qolmaydi, dedi u o'ziga o'zi. Men bu baxt tuyg'usiga erk bermasligim, uni sevishimni sezdirib qo'ymasligim kerak. Qiz esa bu orada arang ovozi chiqib, ravon gapirishga behuda urinarkan, entika-entika o'zining manfur g'ururi tufayli qilgan barcha qiliqlardan naqadar pushaymon ekanini so'zlardi. Mening ham o'zimga yarasha g'ururim bor, dedi o'zini zo'rlab Julien, yuzida cheksiz xorg'inlik ifodasi aks etarkan. Matilda yalt etib unga qaradi. Julienning tovushini eshitish uning uchun shunday bir baxt ediki, qiz bu baxtdan allaqachon umidini uzib qo'ygan edi. U endi o'z g'ururiga qanchalar la'nat o'qiyotganini, yigitni naqadar sevishi va o'zidan naqadar nafratlanishini unga isbotlab bermoq uchun biror favqulodda ko'z ko'rib quloq eshitmagan ish qilishni qanchalar istayotganini bilsangiz edi. Va o'ylaymanki, faqat ana shu g'ururim tufayligina
Siz meni bir lahza o'z e'tiboringizga munosib ko'ryapsiz deya davom etdi Julien. Turgan gap faqat ana shu erkaklarga xos sabot va matonatimgina sizni xiyol bo'lsa-da, meni hurmat qilishga majbur etyapti. Men de Fervak xonimni sevishim mumkin. Matilda seskanib tushdi. Uning ko'zlarida g'alati bir ifoda uchqunlandi. Mana hozir u o'z hukmini eshitadi. Julien bu ifodani payqab qoldi. U bardosh tugab borayotganini his etmoqda edi. Yo Rabbim, deya o'ylardi u o'z og'zidan chiqayotgan ma'nisiz so'zlarga xuddi bir begona shovqinni eshitayotgandek quloq solar ekan. Qani endi bu oppoq oqargan yonoqlarga lablarimni bossam-u, lekin sen buni o'zing sezmasang. Men de Fervak xonimni sevishim mumkin deya davom etdi u, tovushi borgan sayin zaiflashib borarkan. Lekin uning ham menga qiziqishiga hech qanday arzigulik dalil isbotim yo'q. Matilda uning yuziga tikildi. Yigit bu nigohga dosh berdi. Har qalay u qiz yuzimdan hech narsani payqay olmadi deya umid qilardi. Shu topda u o'zini butun vujudi, qalbining qariga qadar muhabbatga to'lib toshgandek his etardi. U hali hech qachon Matildani bu qadar sajda qilish darajasida sevmagandi. Hozir uning o'zi ham deyarli Matilda kabi telba edi. Agar qiz farosat bilan ish tutmoq uchun xiyol sovuqqon va matonatliroq bo'lgani deydi. Julien bu bema'ni komediyadan voz kechib, uning oyog'iga yiqilgan bo'lardi. Biroq u so'nggi kuchini yig'ib gapirishda davom etdi. Ah, Karazov deya xitob qilardi u xayolan. Xayollarda yuribsiz axir, bu yoqqa nima qilishni bilib olmoq uchun bir og'iz maslahatingizga naqadar muhtoj ekanligimni bilsangiz edi. Tili esa bu paytda so'zlashda davom etardi. Dilimda hech qanday muhabbat bo'lmagan taqdirda ham De Fervak xonimga mehr qo'ymoq uchun minnatdorchilik tuyg'usining o'ziyoq kifoya qilgan bo'lardi. Boshqalar mendan nafratlanishgan paytda u menga iltifot ko'rsatdi, dilimga tasalli berdi. Men o'zim uchun faxrli deb hisoblaydigan va iymonim komilki, umri juda qisqa bo'ladigan ba'zi tuyg'ularning namoyish etilishiga uncha ishonmaslik uchun to'la asosim bor. Yo xudoyim deya xitob qildi Matilda. Yo rostini aytingchi, siz menga qanday kafolat berishingiz mumkin deya so'radi Julien qat'iy ohangda birdan diplomatlarga xos butun vazminligini yig'ishtirib qo'yib. Hozir siz menga qaytadan namoyish qilmoqchi bo'layotgan moyilligingiz 2 kundan ortiq davom etishiga kim qaysi payg'ambar kafil bo'la oladi axir? Sizga bo'lgan cheksiz muhabbatim va agar meni ortiq sevmasangiz, yuragimdagi cheksiz qayg'u alam kafil bo'ladi deya javob qildi qiz, shartta yigitning qo'ldan ushlab u tomon o'g'irlar ekan. Bu keskin harakatdan qizning pelerinasi biroz ochilib, Julien uning ajoyib yelkasini ko'rdi. Matildaning xiyol to'zigan sochlari esa uni shirin xotiralar og'ushiga tortdi. U bir ko'ngli taslim bo'lishga ham tayyor edi. Ehtiyotsizlik bilan biroq so'z aytaman-u deya o'yladi u. Keyin men uchun yana o'sha hasratli kunlar boshlanadi. Virinal xonim qalb amri bilan biror ish qilganida o'zini oqlash uchun oqilona sabablar topardi. Mana bu asilzoda qiz esa shunday qilish lozimligini aql idrok bilan isbotlab olganidan keyingina yuragiga erk beradi. Bu haqiqat uning miyasiga bir lip etib keldi-yu, shu zahoti u o'zini yana tutib oldi. U Matilda kaftlari orasida mahkam qisib turgan qo'lini asta tortib oldi-da, atayin bir hurmat bilan undan sal narroq surilib o'tirdi. Buning uchun u inson zoti qodir bo'lgan barcha kuchi, barcha sabot matonatini safarbar etishiga to'g'ri keldi. So'ngra u De Fervak xonimning divan ustida sochilib yotgan maktublarni bir dasta qilib yig'di-da, shu daqiqada juda shafqatsiz tuyulgan o'ta nazokat bilan qo'shimcha qildi. Umid qilamanki, Mademoiselle de Lamolle bu gaplarni o'ylab ko'rishimga ruxsat bersalar kerak. Shunday deya u tez-tez yurib kutubxonadan chiqib ketdi. Qiz Julien uzoqlashgan sayin ortidan birin-ketin yopilayotgan eshiklarning sharaqlashini anchagacha
eshitib turdi. Hatto ta'sirlanmadi ham. Voy zolim ey deya xayolidan o'tkazdi u. Ey nimalar deyapman, o'zi zolim emish, u dono, ehtiyotkor, u yaxshi, hammasiga o'zim aybdorman. Bundan ham ortiq ayb bo'ladimi axir? U kuni bo'yi bu kayfiyatda yurdi. Matilda o'zini deyarli baxtiyor his etardi. Zero uning butun vujudini muhabbat qamrab olgandi. Shu asnoda bu qalb hech qachon g'urur istiroblarini his etmagandek tuyulardi. Kechqurun mehmonxonada Malay De Fervat xonimning kelganini xabar qilganida qiz dahshatdan seskanib tushdi. Bu odamning ovozi unga juda mash'um eshitildi. Hozir u Marshal bevasi bilan uchrashishga qodir emasdi va shu boisdan ham shosha-pisha qochib ketdi. Shunday qiyinchilik bilan erishgan g'alabasidan faxrlanmoq uchun Julienda yetarli asos yo'q edi. U hozirgi ruhiy holatini ko'zlaridan sezdirib qo'yishdan qo'rqardi va shuning uchun ham tushlikni Delemol saroyidan boshqa joyda qilishga jazm etgandi. Matilda bilan o'sha olishuvdan so'ng oradan vaqt o'tgan sayin uning qalbidagi muhabbat va quvonchi tinimsiz mavjurardi. U endi o'zini qo'yishga ham tayyor edi. Uning nolasiga qanday chidadim axir derdi u o'ziga o'zi. Agar u mendan butunlay sovusachi, bu mag'rur yurakda hamma his tuyg'ular bir zumda ayqash uyqash bo'lib ketishi mumkin. Men esa sirasini aytganda unga yovuzlarcha muomala qildim. Kechqurun u De Fervak xonimning opera buftdagi lojasida albatta ko'rinish bermog'i lozimligini eslab qoldi. Xonim bu gal uni alohida taklif qilgan edi. Matilda turgan gap uning u yerga borgani yoki beadabgarchilikka yo'l qo'yib, operaga borishdan bosh tortgani haqida albatta xabar topadi. Lekin bu dalillar qanchalik asosli bo'lmasin, qosh qoraygach odamlarga ko'rinishga yigitning yuragi dov bermadi. Ular bilan so'zlashishga to'g'ri keladi axir. Bu esa quvonchining yarmini yo'qotish demakdir. Soat 10 ga zang urdi. Nima qilib bo'lsa ham borish kerak edi. Uning baxtiga teatrga kirib borganda De Fervak xonimning lojasi xonimlarga liq to'la edi. Uni shunday eshik yoniga siqib qo'yishdi. Yigit o'sha yerda bir talay shlyapalar panasiga o'tib oldi. Bu narsa uning joniga ora kirdi. Aks holda u noqulay ahvolga tushib qolgan bo'lardi. Yashirin nikohdagi Karolinaning nola chekib kuylashidan uning ko'zlariga yosh keldi. De Fervak xonim bu ko'z yoshlarini sezib qoldi. Bu holat Julienning odatda qat'iyat va matonat aks etadigan chehrasiga shu qadar xos emasdiki, muqarrar ravishda boshdan kechirajak bunday o'tkir tuyg'ular allaqachon me'dasiga urgan shunday izzattalab aslzoda xonimning ham ko'ngli iyib ketdi. Uning qalbidagi ayollarga xos mehribonlikning qoldiqlari xonimni yigit bilan so'zlashishga undadi. U xuddi shu daqiqada yigitning tovushini eshitib, undan bahra olgisi kelib qoldi. Delamol xonimlarni ko'rdingizmi dedi u yigitga. Ular 3-chi yarusda o'tirishibdi. Julien shu zahoti ancha takallufsizlik bilan tirsagini loja baryeriga tirab, zalga qaradi-yu Matildaga ko'zi tushdi. Qizning ko'zlarida yosh yiltirab turardi. Axir bugun ularning operaga keladigan kuni emas-ku deya o'yladi u. Ko'ngli tusab qolganini qarang-a. Ularnikiga tanda qo'yib turadigan xushomadgo'y xonimlardan biri shoshilinch taklif qilgan 3-chi yarusdagi loja o'zlaridek xonimlarning mavqeyiga mutlaqo to'g'ri kelmasa-da, Matilda onasini opera bufga borishga ko'ndirgan edi. U Julien bugungi kechani Marshal bevasi bilan o'tkazish yoki o'tkazmasligini bilib olishni istardi. 47-chi bo'lim. Julien tuyg'ulari jo'sh urib ketganidan o'zini yo'qotib, uning ko'ksiga talpindi. Biroq Derenal xonim uni itarib tashladi va ancha keskin ovoz bilan so'zida davom etdi. Muhtaram do'stim, janob Shalan menga janob Derenalga turmushga chiqmanmi, demak, barcha his tuyg'ularimni unga bag'ishlamog'im lozimligini tushuntirdi. Hatto mavjudligidan mutlaqo bexabar bo'lgan va o'sha mash'um aloqaga qadar sira his etmagan tuyg'ularim ham unga qaratilmog'i kerak ekan.
O'zim uchun juda aziz bo'lgan o'sha xatlarimdan juda bo'lib, buyuk qurbonlik keltirganimdan so'ng hayotim juda baxtiyor bo'lmasa-da, bir muncha osoyishta kecha boshladi. Shuning uchun ham mening tinchimni buzmang. Menga do'st, eng aziz do'stim bo'lib qoling. Julien uning qo'lini o'pa boshladi. Xonim uning hamon yig'layotganini his etmoqda edi. Yig'lamang, yuragimni o'rtayapsiz axir. Yig'lamang, endi o'zingiz nima ishlar qilganingizni gapirib bering. Julienning gapirishga majoli yetmasdi. Sizning seminariyada qanday yashaganingizni bilmoqchiman, takrorladi xonim. Keyin bu yerdan chiqib ketasiz. Nimalarni gapirayotganini o'ylab o'tirmay, Julien boshida duch kelgan fitnalar, turli hiyla-naringlar to'g'risida hikoya qildi. So'ngra uni repetitor qilib tayinlashgach, hayoti birmuncha osoyishtaroq kecha boshlaganini gapirib berdi. Xuddi ana shu payt, deya qo'shimcha qildi u. Hozir yaqqol ko'rib turganim, siz meni sevmay qo'yganingiz, mening sizga mutlaqo befarq bo'lib qolganim haqida dalolat beruvchi uzoq sukutingizdan so'ng, Drenal xonim uning qo'lini siqdi. Menga o'sha 500 frank pulni yubordingiz. Sizga hech qachon pul yuborgan emasman, dedi Drenal xonim. O'sha xatga Parij muhri urilgan edi va shubhadan xoli bo'lmoq uchun Pol Sarel deb imzo chekilgandi. Ular bu pulni kim yuborishi mumkinligi to'g'risida turli taxminlar qila boshlashdi. Vaziyat bir muncha o'zgardi. Drenal xonim bilan Julien o'zlari ham sezmagan holda ko'tarinki ruhdagi gaplardan samimiy va do'stona suhbatga o'tishdi. Xona ichi qop-qorong'i bo'lganidan ular bir-birlarini ko'rmasalarda, biroq tovushlarning ohangidan dillaridagi bor gapni sezib turishardi. Julien asta xonimning belidan quchdi. Bu qaltis harakat edi albatta. Ayol uning qo'lini chetlatmoqchi bo'ldi-yu, biroq Julien o'z hikoyasining qandaydir qiziq bir tafsiloti bilan uning diqqatini chalg'itdi. Qo'l haqida go'yo unutgandek bo'lishdi va u xonimning beldan quchgancha qolaverdi. O'sha 500 frank ilova qilingan xat to'g'risidagi turli tuman taxminlardan so'ng Julien yana boshdan kechirganlarini hikoya qila boshladi. Julien hozir boshdan kechirayotgan voqea oldida o'zi uchun mutlaqo ahamiyatsiz bo'lib qolgan seminariyadagi hayotini hikoya qilar ekan, asta-sekin o'zini bosib olmoqchi edi. Endi uning butun fikri yodi bu uchrashuvning nima bilan tugashida edi. Siz ketishingiz kerak, deya daqiqa sayin entikib takrorlardi unga xonim. Agar meni quvib yuborishsa, qanday sharmandalik bo'ladi, deya o'ylardi Julien. O'la o'lguncha vijdon azobidan qiynalib yuraman. U endi hech qachon menga xat yozmaydi. Keyin xudo bilsin, bu o'lkaga yana qaytib kelish nasib qiladimi, yo'qmi? Shu daqiqadan boshlab Julien qalbida bu yaqinlik nash'asidan nom nishon qolmadi. U bir vaqtlar nihoyatda baxtli bo'lgan bu xonada jonidan ortiq sevadigan ayolni deyarli quchoqlab o'tirardi. Julien bu zimiston qorong'ulikda uning yig'layotganini his etib, sinasining ko'tarilib tushishidan, uning faryod qilishidan o'zini arang tutib turganiga ishonch hosil qilar ekan, vaqtga qarshi so'qqin siyosatchiga aylanib qoldi. U bir vaqtlar seminariya hovlisida kuchliroq o'rtoqlardan birortasi unga qarshi biror ifloslik qilmoqchi bo'lganini payqagan kezlari ana shunday so'qqon bir tadbirkor bo'lib qolardi. Julien Verrierni tark etgandan buyon kechirgan uqubatli hayotini tasvirlar ekan, hikoyasini ataylab cho'zmoqda edi. Demak, u derdi o'ziga o'zi Drenal xonim. Butun bir yillik ayriliqdan so'ng, hatto uni eslash yoki eslamasliklarini bilmay turib ham, taqdir unga Verrida tuhfa etgan o'sha baxtli kunlar xotirasi bilangina yashabdi. Men esa bu yerda uni butunlay unutib yuborishga harakat qildim. Xonim xungrab yig'lay boshladi. Julien hikoyasi ta'sir qilayotganini sezdi.
Yigit so'nggi marta urinib ko'rishga ahd qildi. U darhol Parijdan olgan xati to'g'risida so'z ochdi. Shunday qilib, Hazrati Buzruq bilan umrbod xayrlashdim. Bu nima deganingiz? Nima siz endi Bezansonga boshqa qaytib bormaysizmi? Bizni umrbod tark etyapsizmi? Ha, deya javob qildi Julien qat'iy ohangda. Ha, hatto umrim bino bo'lib hammadan ko'proq sevgan odamim ham meni unutgan bu ulkani tark etyapman. Bu yerga endi hech qachon qaytib kelmasam kerak. Men Parijga jo'nayapman. Siz Parijga jo'nayapsizmi? Deya baland ovoz bilan xitob qildi Drenal xonim. Yig'idan butunlay entikib qolgan ayol endi dilidagi istirobni yashirmay qo'ygan edi. Julien ham xuddi ana shuni kutib turgan edi. Yigit endi shu paytgacha hamma ishni buzib qo'ymasa edi deb qo'rqib turgan so'nggi chorani qo'llashga jazm etdi. Xonimning shu xitobiga qadar qorong'ida hech nimani ko'rmay o'tirgan Julien buning oqibati nima bo'lishini mutlaqo tasavvur qila olmasdi. Endi u ortiq ikkilanmay qo'ydi. Keyin uning butun hayotini zaharlashi mumkin bo'lgan vijdon azobi oldidagi qo'rquvdan butunlay o'zini tutib oldi. O'rindan turib, sovuq ohangda dedi: "Shunday xonim, sizni umrbod tark etyapman. Baxtli bo'ling. Xayr." U deraza tomon bir necha qadam yurdi va Romning tutqichidan ushlab uni qiya ochdi. Shunda Drenal xonim yugurib uning oldiga bordi-yu, boshini Julienning yelkasiga qo'ydi. Yigit xonim uni bag'riga bosayotganini, yuzini yuziga suykayotganini sezdi. Ana shu yo'sinda 3 soatlik suhbatdan so'ng Julien avvalgi 2 soat davomida mushtoqlik bilan orzu qilgan niyatiga erishdi. Agar bu voqea xayol oldinroq sodir bo'lganda, avvalgi muhabbatning uyg'onishi va Drenal xonim pushaymonning so'nishi unga favqulodda bir rohat bag'ishlagan bo'lardi. Biroq shuncha urinishlardan so'ng murod hosil bo'lishi endi unga faqat lazzat bag'ishladi xolos. Julien ma'shuqasining barcha e'tirozlariga qaramay chiroq yoqmoqchi bo'ldi. Nahotki derdi u xonimga, seni ko'rganimni hatto eslab yurishimni ham istamasang. Mana bu shahlo ko'zlarda porlab turgan muhabbatchi. Axir uni ko'rishdan mahrum bo'lyapman. Mana bu oppoq qo'llarni ham ko'rmay ketaveramanmi? O'ylab ko'r, seni tark etyapman. Endi uzoq vaqt ko'rishmaymiz. Qanday sharmandalik derdi o'ziga o'zi Drenal xonim. Biroq u endi Julienning birorta ham gapini qaytara olmasdi. Yigit unga umrbod judolik haqida eslatishi bilan uning ko'zlaridan duv-duv yosh oqa boshlardi. G'ira-shira tong otib, Sharqiy Verayer tog'lardagi archalar qorayib ko'rina boshladi. Biroq sevgisidan mutlaqo mast bo'lgan Julien darhol qochib qolish o'rniga Drenal xonimdan kunni uning xonasida yashirinib o'tkazish va bu yerdan faqat ertaga tunda chiqib ketishga ijozat etishini iltimos qilishga tushdi. Nega endi ijozat etmas ekanman, deya javob qildi xonim. Ikkinchi marta tamomila gunohga botganimdan so'ng o'zimni mutlaqo hurmat qilmay qo'ydim chamasi. Endi umrim hasratda o'tsa kerak. Shunday deya u otashin ehtiros bilan Julienni bag'riga bosdi. Erim endi ilgarigidek emas. Juda hadiksirab qolgan. Nazarida men uni aldaganman. Shuning uchun mendan jahli chiqib yuribdi. Agar sal shivirini eshitsa, meni tamom bo'ldi deyaver. Meni yaramas maxluqday uydan quvib chiqaradi. Aslida ham o'zi shundayman. Ah, mana janob Shelanning pand nasihatlari, dedi Julien. O'sha la'nati seminariyaga ketishimdan avval sen men bilan bunday gaplashmagan bo'larding. O'shanda hali meni sevarding. Julien bu so'zlarni juda sovuqqonlik bilan aytgani uchun darhol mukofotga sazovor bo'ldi. U ma'shuqasining shu zahoti eridan qo'rqishini unutib, boshqa ancha dahshatliroq xatardan, oshig'i uning sevgisiga shubhalana boshlashdan cho'chib qolganini ko'rdi. Pash-pash deguncha tong otdi-yu, ona ichi yorishib ketdi. Niyatiga yetgan Julien kerilib, o'z hayotida sevgan bu tanho ayolni bu go'zal xonimning quchog'ida deyarli oyog'ida yotganidan huzur qilmoqda edi.
Holbuki bunda atiga bir necha soat avval bu xonim faqat yaratgan Xudoning qahridan qo'rqar va butun vujudi bilan o'z burchiga sodiq edi. Butun bir yil davomida tishini tishiga qo'yib chidab kelgan ayolning irodasi uning dadil himlasiga dosh bera olmadi. Birozdan so'ng uyda g'ivir-g'ivir harakat boshlandi. Shundan so'ng Derenar xonim o'zi mutlaqo unutgan bir narsani eslab juda qo'rqib ketdi. Anavi Zahar Eliza xonani yig'ishtirgani kelib qolishi mumkin. Mana u bahaybat narvonni nima qilamiz? Dedi u sevgilisiga qarab. Uni qayerga yashirsak ekan? Ay, topdim, men uni chordoqqa olib chiqib qo'yaman, deya xitob qildi u quvonib. Men seni xuddi shu holda eslardim. Endi o'zingga o'xshayapsan, dedi Zaq bilan Julien. Biroq sen malay uxlaydigan xonadan o'tishing kerak-ku. Narvonni yo'lakka qo'yaman-da, malayni chaqirib biror yoqqa jo'natib yuboraman. Yo'lakdan o'tib ketayotganida narvonni ko'rib qolguday bo'lsa, uni aytish uchun biror bahona topib qo'ysang bo'lardi. Bo'lmasam-chi jonginam, deya javob qildi Derenal xonim uni o'par ekan. Agar men yo'g'imda xudo ko'rsatmasin, Eliza kelib qolguday bo'lsa, darrov karavat tagiga yashiran. Kutilmagan bu quvnoqlikni ko'rib Julien qattiq hayratga tushdi. Demak, chinakam xavf-xatarga duch bo'lganida, deya o'yladi yigit. Qo'rqish uyoqda tursin, hatto aksincha quvonib ham ketarkan. Chunki shunda u barcha vijdon azoblarini unutadi. Chinakamiga tengi yo'q ayolda o'ziyam. Uning sevgisiga sazovor bo'lganim uchun har qancha faxrlansam arziydi. Julienning qalbi zavqqa to'la edi. Derenar xonim narvonni asta ko'tarib ko'rdi. Narvon uning uchun anchagina og'irlik qilishi yaqqol sezilib turardi. Julien yordam bermoq uchun ma'shuqasi yoniga keldi-da, uning nimjongina ko'ringan xipcha qomatiga zavq bilan tikilib qoldi. Shu payt Derenar xonim narvonni hech kimning yordamisiz shartda ko'tardi va go'yo yengil stuldek uni osongina yo'lakka olib chiqdi. Ayol zinapoyadan tez-tez yurib uchinchi qavatning yo'lagiga ko'tarildi-da, narvonni yotqizib devorga tirab qo'ydi. So'ngra u malayni chaqirdi va kiyinib olishi uchun unga fursat bermoq niyatida yuqoriga kaptarxonaga chiqib ketdi. Xonim 5 daqiqalardan so'ng yo'lakka qaytib tushganida narvon u yerdan g'oyib bo'lgandi. Uni kim olib ketdi ekan? Agar uyda Julien bo'lmaganida ayol bundan sira ham tashvish qilmagan bo'lardi. Ammo hozir o'sha narvonni eri ko'rib qolsa bormi? Buning oqibatini o'ylashning o'zi dahshat. Derenal xonim jon holatda uni butun uy bo'ylab qidira boshladi. Nihoyat u narvonni shundoqqina tomning tagidan topdi. Narvonni u yerga haligi malay olib chiqqan va hatto chamasi yashirib qo'ygan bo'lsa kerak. Bu juda g'alati voqea bo'ldiki, boshqa paytda xonim shubhasiz qo'rqib ketgan bo'lardi. 48-bo'lim, 32-bob. Yo'lbars. Evoh, nega bu ishlar boshqacha emas? Xuddi shunday bo'lib chiqadi. Bamarshe. Bir ingliz sayyohi yo'lbars bilan qay yo'sinda do'stlashgani haqida hikoya qiladi. Sayyoh uni bolaligidan boqib o'stiribdi, erkalab parvarish qilibdi, lekin uning stoli ustida doim o'qloqliq to'pponcha turar ekan. Julien cheksiz baxtiyorlik tuyg'usiga faqat Matilda buni uning ko'zlaridan seza olmaydigan paytlardagina berilardi. U o'zi o'ylab topgan qoidaga og'ishmay rioya etar va vaqti-vaqti bilan qizga quruq va sovuq muomala qilardi. Ba'zan u Matildaning beozorligi, uning cheksiz sadoqatidan qattiq hayratga tushib, es-hushini yo'qotay derdi. Bunday paytlarda yigit bor irodasi bilan o'zini bosardida, qizning oldidan darhol nari ketardi. Matilda umrida birinchi marta sevmoqda edi. Ilgari uning imirlab o'tadigan zerikarli hayoti endi go'yo qanot bog'lab parvoz etardi. Biroq g'ururi biror yo'l bilan o'zini namoyish etishi lozim bo'lgani tufayli u endi sevgisi duchor qilayotgan barcha xavf-xatarni telbalarcha pisand qilmay yurardi. Endi Julien aql bilan ish tutishga majbur bo'lib qoldi.
Matilda xavf xatar haqida so'z ketgandagina unga bo'ysunmasdi. Biroq u bilan beozor va deyarli quloq qoqmay muomala qiladigan qiz endi uydagilarning barchasiga qarindoshlarmi yoki xizmatkorlarmi baribir ularga nisbatan yanada takabburroq bo'lib qolgandi. Kechqurun mehmonxonada 60 kishiga yaqin mehmonlar orasida u Julianni yoniga chaqirib olar va hech kimga e'tibor bermay yigit bilan uzoq gaplashib turardi. Sulloh Tambo bir kuni ularning yonginasiga kelib o'tirib oldi. Biroq qiz unga kutubxonaga borib, Smolletning 1688-yil inqilobchi haqida hikoya qiluvchi kitobini keltirishni buyurdi-da, keyin uning imirsalayotganini ko'rgach, marhamat qilib qaytishga shoshilmang deya qo'shimcha qildi. Bu gapni u shu qadar yerga kirgizib yuborgudek nafrat bilan aytdiki, Julianning ko'ngli iyib ketdi. Bu tasqaraning sizga qanday qaraganiga e'tibor berdingizmi? Dedi u qizga. Uning tog'asi 12 yildan beri ana shu mehmonxonada yaltoqlanib yuradi. Bo'lmasam men uni bir zumdayoq quvib yuborgan bo'lardim. Sirtdan qaraganda u De Cruaznois, Deluz va boshqa janoblarga nisbatan odob saqlardi. Lekin aslini olganda esa ularni ham mensimay muomala qilardi. Matilda bir vaqtlar o'zining ishqiy mojarolar haqida hikoya qilib, Julianga azob bergani uchun o'zidan qattiq xafa edi. Boz ustiga u o'shanda bu janoblarga shunchaki iltifot etganlarini Julianga juda oshirib aytganini tan olishga endi yuragi dov bermasdi. O'zining barcha ezgu niyatlariga qaramay, axir bir kuni janob De Cruaznois marmar stolcha ustida qo'lini mening qo'limga xiyol tekkizganida, men qo'limni darhol tortib olmaganimni, faqat sizning jig'ingizga tekish uchungina aytgan edim, deyishga esa uning ayollik g'ururi yo'l qo'ymasdi. Endi o'sha janoblardan birortasi qiz bilan bir necha daqiqa gaplashib qolgudek bo'lsa, uning darhol Julianga biror zarur ishi chiqib qolar, bu esa yigitni oldidan jo'natmaslik uchun unga bahona bo'lar edi. U homilador bo'lib qoldi va qiz bu haqda Julianga quvonch bilan xabar qildi. Xo'sh, endi ham mendan shubhalanasizmi? Kafolat emasmi bu sizga? Endi men bir umrga xotiningiz bo'lib qoldim. Bu xabar Julianning qalbini larzaga soldi. U endi o'zi uchun o'ylab chiqargan o'sha qoidalardan voz kechishga ham tayyor edi. Meni deb o'zini halok etayotgan bu bechora qizga qanday qilib atayin qo'pol va sovuq muomala qilishim mumkin axir? Qiz uning ko'ziga xiyol kasalmand ko'ringan zahoti, hatto aql idroki biror qattiq gap aytishni taqozo etayotgan paytda ham u endi Matildaga sovuq muomala qilishga botinmasdi. Albuki achchiq tajribasi ko'rsatib turganidek, bunday shafqatsizlik oradagi sevgining umrini cho'zish uchun zarur edi. Men otamga maktub yozib, bor gapni unga tushuntirmoqchiman, dedi yigitga bir kuni Matilda. U menga faqat otagina emas, do'stim hamdir. Shu boisdan uni ortiq bir daqiqa ham aldab yura olmaymiz. Bu sizning ham, mening ham sha'nimizga yarashmaydigan ish. Yo Rabbi, nima qilmoqchisiz o'zi deya so'radi dahshatga tushib Julian. O'z burchimni bajarmoqchiman, dedi qiz javoban ko'zlari quvonchdan porlab. Nihoyat u seviklisiga qaraganda ko'proq otam toylik qilmoqchi edi. U meni sharmanda qilib quvib yuboradi-ku axir. Uning shunday qilishga haqqi bor va bu huquqni hurmat qilmoq kerak. Men sizning qo'ltig'ingizdan tutaman-da, ikkovimiz ko'ppa kunduz kuni uydan chiqib ketamiz. Hayratdan o'ziga kelmagan Julian undan bir hafta sabr qilishni so'radi. Sabr qila olmayman, deya javob qildi qiz. Nomusim shuni talab qilyapti. Bilaman, bu mening burchim va uni darhol bajarmoq kerak. Shunaqami hali? U holda sizga sabr qilishni buyuraman, dedi qat'iy ohangda Julian. Sizning nomusingiz himoyasiz emas. Men sizning eringizman. Bu dadil qadam sizning ham mening ham butun hayotimizni tubdan o'zgartirib yuboradi. Mening ham o'z huquqlarim bor. Bugun seshanba, kelasi seshanbada esa Gersk Resnikida ziyofat bo'ladi.
Janob Delimol o'sha ziyofatdan qaytganda Shvetsar unga sizning mash'um xatingizni topshiradi. U uzoq kun sizning gersageniya bo'lishingizni orzu qiladi. Men buni juda yaxshi bilaman. Uning uchun buning qanday dahshatli zarba bo'lishini bir o'ylab ko'ring, axir. Siz ehtimol qanday dahshatli qasos demoqchidirsiz-de. Men o'zimga yaxshilik qilgan odamga achinishim, uning boshiga tashvish solganim uchun g'ussa chekishim mumkin, lekin men qo'rqmayman va hech kim hech qachon meni qo'rqita olmaydi. Matilda Julienning gapiga ko'ndi. Qiz unga homilasi borligini aytgandan buyon Julien unga birinchi marta shunday buyruq ohangida gapirmoqda edi. U hali hech qachon Matildani bu qadar qattiq sevmagan edi. Uning dilidagi butun mehr-muhabbati qizning hozirgi ahvolini bahona qilib, Julienning u bilan qo'pol gaplashishdan chalg'itmoqda edi. Qiz Markiz de Lemon oldida gunohiga iqror bo'lmoqchi ekanligidan u qattiq hayajonga tushdi. Nahot u Matildadan ayrilishga majbur bo'lsa, u jo'nab ketayotganda qiz qanchalik qayg'u chekmasin, oradan bir oy o'tgach uni eslarmikan? Shu bilan birga markizdan eshitadigan haqqoniy ta'na ma'lumotlar ham uni vahimaga solmoqda edi. Kechqurun u Matildaga dilidagi dard alamning ana shu ikkinchi sababini so'zlab berdi-da, keyin sevgidan erib ketib, birinchisini ham aytib qo'ya qoldi. Matildaning chehrasi yorishib ketdi. "Rosti bilan-a?" deya so'radi u. "Meni yarim yil ko'rmaslik siz uchun baxtsizlikmi?" Bu dunyoda aql bovar qilmaydigan, o'ylasam yuragim qinidan chiqib ketadigan yagona narsa mana shu. Matilda quvongandan bosh osmonda edi. Julien o'z roliga shu qadar qat'iy amal qilgan ediki, o'zidan ko'ra qiz uni ko'proq sevishiga tamoman inontirib qo'ygandi. Mash'um seshanba kuni ham yetib keldi. Yarim kechada ziyofatdan qaytgan markizga xat topshirishdi. Xatning konvertida bu maktubni shaxsan o'zi ochishi va hech kim yo'qligida o'qib chiqishi lozim ekanligi yozilgan edi. Otajon, oramizdagi barcha ijtimoiy aloqalar uzib tashlandi. O'rtada faqat ota-bolalik munosabatimizgina qoldi. Erimdan so'ng siz hozir ham, bundan keyin ham men uchun dunyodagi eng aziz inson bo'lib qolasiz. O'zlarim yoshga to'lgan. Sizning dilingizga qayg'u solayotganimni o'ylab g'ussa chekyapman. Biroq mening qanday isnodga qolganim el og'zida doston bo'lmasligi uchun va siz mulohaza qilib ko'rib, o'zingiz qanday lozim topsangiz, shunday chora ko'rmog'ingizga fursat bo'lsin degan maqsadda sizga aytmoqim lozim bo'lgan gapni ortiq paysalga sola olmayman. Agar sizning cheksiz otalik mehringiz menga har qalay shunday tuyuladi, menga ozgina pension belgilashga imkon bersa, siz buyurgan joyga, masalan, Shvetsariyaga erim bilan jo'nab ketaveraman. Uning ismi shu qadar benishonki, Verrierlik duradgorning kelini bo'lmish Sarel xonim nomini qabul qilgach, sizning qizingizni hech kim tanimay qoladi. Men yozishga juda qiynalgan ism mana shu. G'azabingizni qo'zg'atayotganligimni o'ylasam, dahshatga tushyapman. Sizning g'azabingiz qanchalik adolatli bo'lmasin, hamma aybni Julienga qo'yasizmi deb qo'rqaman. Men gersageniya bo'lmayman. Otajon, buni men uni sevib qolganim zahoti tushunganman. Zero mening o'zim birinchi bo'lib sevib qoldim uni. O'zim uni yo'ldan urdim. Qalbi yuksaklik bobida men sizning o'zingizga, ajdodlarimizga tortganman. Shu boisdan ham hech qanday o'rtamiyona kimsa yoki o'zimga shunday bo'lib tuyulgan odam mening e'tiborimni o'ziga jalb eta olmaydi. Sizning ko'nglingizga qarash uchun janob de Kruaznoaga e'tibor beray deb behuda urindim. Nega endi siz xuddi shu paytning o'zida mening ko'z o'ngimda shundoq yonginamda chindan ham munosib yigitning yurishiga yo'l qo'ydingiz? Axir men yerdan qaytib kelganimda o'zingiz mana bu Sarel tushmagur bilan vaqt o'tkazsang sira zerikmas ekansan degan edingiz-ku. Boyaqish, hozir agar mana tasavvur qilish mumkin bo'lsa, mana bu maktubim sizning boshingizga solajak kulfatdan xuddi men kabi qattiq qayg'u chekmoqda.
Sizning otalik qahr-g'azabingizning oldini olish mening ixtiyorimda emas. Lekin iltimos, mendan ixlosingiz qaytmasin. Meni mehringizdan mahrum etmang. Julien menga hurmat bilan muomala qilardi. U men bilan so'zlashgan taqdirda ham sizdan benihoya minnatdorligi tufayli so'zlashardi. Zero u tabiatan ancha mag'rur bo'lib, o'zidan yuqori turgan kishilar bilan ularning kim bo'lishidan qat'i nazar faqat rasman gaplasha olardi. U ijtimoiy ahvoldagi bu tafovutni tabiatan juda yaxshi his etardi. Mening o'zim bir kuni bog'da uning qo'lini qisib qo'ydim. Men butun sharm xayoni yig'ishtirib qo'yib, bu gapni faqat sizga, o'zimning eng yaxshi do'stimga aytayapman. Buni hech kim va hech qachon eshitmaydi mendan bu iqrorni. Vaqt o'tadi. Nahot siz ertaga oradan bir kun o'tgandan keyin ham undan shunday g'azablanaversangiz, mening gunohimni tuzatib bo'lmaydi endi. Agar istasangiz, u men orqali sizga benihoya hurmatini izhor qilib, sizning qahr-g'azabingizga duchor bo'lganidan cheksiz qayg'u chekayotganini aytadi. Siz uni boshqa ko'rmaysiz, lekin men u istagan joyga ortidan ketaveraman. Shunday qilishga uning haqqi bor. Bu mening burchim. Zero u mening erim va bolamning otasidir. Agar siz mehribonligingiz tufayli tirikchiligimiz uchun 6000 frank belgilasangiz, men bu pulni g'oyat minnatdorchilik bilan qabul etaman. Mabodo buni lozim ko'rmasangiz, u holda Julien Besançon'da lotin tili va adabiyotdan dars berishga umid qilyapti. U ishni qaysi pog'onadan boshlamasin, imonim komilki, tezda nom chiqaradi. U bilan men benishonlikdan qo'rqmayman. Agar inqilob sodir bo'lsa, uning birinchi rolni o'ynashiga shubhalanmayman. O'sh menga uylanmoqchi bo'lgan o'sha yigitlardan birortasi haqida siz shunday gapni ayta olarmidingiz? Nima, ularning badavlat amroki bormi? Biroq bu yagona ustunlik meni o'ziga maftun eta olmaydi. Mening Julienim agar otamning homiyligi va 1 million pulga ega bo'lsa, mavjud tuzumda ham katta nufuzga erishgan bo'lardi. Matilda otasining tajang odam ekanligini bilardi va uning jahldan tushishiga imkon bermoq uchun 8 sahifani to'ldirib yozgan edi. Nima qilmoq kerak deya o'zi bilan o'zi mulohaza yuritardi Julien yarim kechada. Janob Delamol shu maktubni o'qiyotgan paytda bog'ni aylanib yurarkan. Birinchidan, mening burchim nimadan iborat? Ikkinchidan esa, mening manfaatlarim nimani taqozo etadi? Uning menga qilgan yaxshiliklarining cheki yo'q. Usiz men arzimas martabani egallagan ayanchli bir firibgar bo'lardim. Keyin ehtimol atrofimdagi odamlarning nafratiga duchor bo'lishdan qo'rqib, muttasil orqa oldimga qarab yurishga to'g'ri kelardi. U meni oqsuyaklardek yashashga o'rgatdi. Shu boisdan ham men muqarrar qilajak nayranglar birinchidan kamroq bo'ladi va ikkinchidan uncha jirkanchli bo'lmaydi. U menga 1 million bergan taqdirda ham shu qadar yaxshilik qilmagan bo'lardi. Men mana bu orden uchun ham go'yo diplomatiya sohasida ko'rsatgan va umumiy darajadan meni yuqoriroq ko'tarib qo'yadigan xizmatlarim uchun ham faqat undan minnatdor bo'lmog'im kerak. Agar hozir u qo'lida qalam bilan mening bundan bu yog'iga qanday yo'l tutishim haqida ko'rsatma berishni o'ylayotgan bo'lsa, qiziq, nimalarni yozarkan? Shu payt birdan janob Delamolning keksa kamerzineri paydo bo'lib, Julienning mulohazalarini bo'lib qo'ydi. Markiz, sizni kiyinganmi, kiyinmaganmi baribir darhol oldimga kirsin deyaptilar. So'ngra Julienni ichkariga kuzatib borar ekan, kamerzineri asta dedi. Ehtiyot bo'ling, janob markiz, bag'oyat g'azabga minganlar. 49. bo'lim, 33. bob. Tushkunlik. Bu olmosga ishlov bera turib, nunoq sangtarosh uning eng serjiloq qirralarini yo'nib tashlabdi. Asrning o'rtalarida men nimalar deyapman o'zi? Hali Rishelye zamonida yo'q, fransuz o'z orzu istagi uchun qattiq kurashardi. Mirabo.
Julian xonaga kirib borganida markiz nihoyatda darg'azab edi chamasi. Bu akobir umri bino bo'lib birinchi marta shunday odobsiz gaplarni tilga olayotgan bo'lsa kerak. U Julianni chapanchasiga soka boshladi. Qahramonimiz hayratga tushib ko'ngli ranjidi-yu, biroq uning markizga bo'lgan minnatdorlik tuyg'usiga putur yetmadi. Anchadan buyon qanchadan-qancha orzu-umidlar, ajoyib rejalarni ko'ngliga tugib yursa-yu, keyin bu badbaxt odam bularning bari bir zumda ko'kka so'rilganini ko'rsa. Lekin men unga biror narsa deb javob qilishim kerak. Agar indamay turaversam, u battar g'azabga minadi. Shu payt Tartyufning bir gapi uning esiga tushdi. Men farishta emasman. Sizga sidqi dildan xizmat qildim va siz meni saxiylik bilan taqdirlab yurdingiz. Sizga bo'lgan minnatdorchiligimning cheki yo'q, lekin o'zingiz o'ylab ko'ring. Men endigina 22 ga kirdim. Bu xonadonda meni yolg'iz sizu o'sha dilbar qiz tushunardingizlar. Gazanda deya qichqirdi markiz. Dilbar, dilbar, uning dilbarligi miyangizga kelgan kuni yo'q. Bu yerdan qochishingiz kerak edi. Men qochmoqchi ham bo'ldim. O'shanda Langedokka jo'namoq uchun sizdan ijozat so'ragan edim. Markiz g'azabiga chida olmay xonada uyoqdan buyoqqa yugurardi. Nihoyat u yuguraverishdan sillasi qurib, qayg'udan qaddi bukilib kresloga yiqildi. Julien uning o'zicha "Aslida sira ham yomon yigit emas o'zi" deya ming'illaganini eshitib qoldi. "Yo'q, men hech qachon sizga nisbatan yomonlik tilagan emasman" deya xitob qildi Julien markizning oldida tiz cho'kar ekan. Biroq shu zahoti o'zining bu harakatidan qattiq izza bo'lib darhol o'rnidan turdi. Markiz es-hushini yo'qotib qo'ygandek edi. Julien tiz cho'kkanini ko'rib, u yana yigitni izvoshchilardek bolaxonador qilib so'ka boshladi. Ehtimol bu so'kishlar o'zining qandaydir yangiligi bilan uning diqqatini chalg'itgandir. Ne ko'rgulik axir, mening qizim Sarel xonim deb ataladimi endi? Bu qanaqasi? Qizim gersaginya bo'lmaydimi hali? Arkan ana shu ikki fikr uning miyasiga ravshan kelganida uning ichi go'yo ag'dar to'ntar bo'lardi-da, darhol es-hushini yo'qotib qo'yardi. Julien hali u meni do'pposlab qolmasa edi deya cho'chib qolgandi. Hushi joyiga kelib, markiz boshiga tushgan bu kulfatga ko'nika boshlagandek tuyulgan paytlarda u Julienga ancha asosli ta'nalar qilardi. "Jo'nab ketish kerak edi, taqsir" derdi u yigitga. "Bu yerdan jo'nab ketish sizning burchingiz edi. Siz g'irt ablahlik qilibsiz." Shu payt Julien stol yoniga keldi-da, qog'ozga quyidagi so'zlarni yozdi. Hayot allaqachon toqat qilib bo'lmas darajada jonimga tekkan edi. Men unga chek qo'yyapman. Janob markizdan mening cheksiz minnatdorchiligimni qabul etishlarini so'rayman va shu bilan birga o'limim u kishining xonadoniga keltiradigan bezovtalik uchun meni af etishlarini iltimos qilaman. Janob markiz mana shu qog'ozni o'qib chiqsalar, meni o'ldiring dedi Julien. Yoki bu ishni kamerdiyeringizga buyuring. Hozir kechasi soat 1 bo'ldi. Men bog'ning narigi chekkasida devor oldida yuraman. Yo'qoling, ko'zimdan jin ursin, deya qichqirdi uning ortidan markiz. Tushunaman, deya o'ylardi Julien. Agar men uning malayini jallodlik vazifasidan xalos etsam, u sira ham qarshilik qilmagan bo'lardi. Yo'q, o'ldiradigan bo'lsa o'ldira qolsin. Marhamat. Buni unga o'zim taklif qilyapman. Lekin o'zimchi, jinursin. O'zim hayotni yaxshi ko'raman-ku axir. Men o'g'lim uchun yashamog'im kerak. Bog'da o'ziga qutqu solayotgan xatarni qattiq his etganicha bir necha daqiqa aylanib yurganidan so'ng, xayolida birinchi marta shunday aniq paydo bo'lgan bu fikr tezda uning butun vujudini qamrab oldi. O'zi uchun yangi bo'lgan bu tashvish uni juda ehtiyotkor qilib qo'ydi. Bu tiyiqsiz odam bilan qanday muomala qilish haqida birorta kishi bilan maslahatlashmoq kerak. U hozir aqldan ozib yuribdi. Qo'lidan har bir ish keladi. Fuke juda yiroqda, lekin markizdek bir odamning ko'nglidan nelar kechayotganini u qayoqdan bilsin. Graf Altamira. Lekin u umrining oxirigacha buni sir saqlab yuradi deb kim kafolat bera oladi?
Shunday qilish kerakki, biror odam bilan maslahatlashib ko'rishga urinishim birorta yomon oqibatga olib kelmasin va bu siz ham yomon ahvolimni battar chatoqlashtirib qo'ymasin. Afsus, chamasi badqovoq abbat pirardan bo'lak maslahatlashadigan odamim yo'q o'xshaydi. Biroq u hamma yansinistlar kabi tor fikr yuritadi. Kiborlar jamiyatini biladigan birorta muttaham Euzidning menga ko'proq foydasi tekkan bo'lardi. Abbat pirarga kelsak, o'z jinoyatim haqida so'z ochishim bilanoq meni do'pposlashdan ham qaytmaydi u. Julianni yana Tartyufning arvohi qo'lladi. Mana bu yaxshi fikr. Uning oldiga borib, gunohlarimga tavba qilaman. Bog'da 2 soat sayr qilib yurgach, u ana shunday qaror qildi. U endi hozir o'q yeb yiqilishi mumkinligi haqida o'ylamay qo'ygandi. Uni qattiq uyqu bosmoqda edi. Ertasi kuni azonlab Julian Parijdan chiqib, ancha yo'l yurdida qattiq qo'l Yansenisning uyiga yetib bordi. Yigit gunohlariga iqror bo'lib aytgan barcha gaplar abbat uchun u qadar yangilik bo'lmaganini ko'rib, qattiq hayratga tushdi. Chamasi bu o'rinda men o'zimni ayblamog'im kerak, derdi o'ziga o'zi abbat. Shu topda uning g'azablanishdan ko'ra ko'proq tashvishga tushib qolgani yaqqol sezilib turardi. O'zim ham deyarli sezgan edim bu ish qiymojaroni, lekin sizga bo'lgan mehrim tufayli badbaxt yigit bu gapni otasiga shama qilishdan o'zimni tiygan edim. Ammo sizningcha nima qilarkin u? Dedi betoqat bo'lib Julian. Shu daqiqada yigit tilida abbatga mehri to'lanib turar va shu boisdan ham mana bu ko'ngilsiz gaplar uning uchun juda og'ir botmoqda edi. Nazarimda uning 3 imkoniyati bor deya davom etdi u. Birinchidan, janob Delamol meni o'ldirishi mumkin. Shundan so'ng u abbatga go'yo o'zini o'zi o'ldirgan odam sifatida izohnoma yozib, markizga tashlab kelganini aytib berdi. Ikkinchidan, markiz bu ishni graf Norberga topshirishi mumkin. Shunda graf meni duelga chaqiradi. Xo'sh, siz uning bu chaqiruvini qabul qilasizmi? G'azab bilan o'rindan sapchib turarkan so'radi abbat. Siz gapimni oxiriga yetkazishimga qo'ymayapsiz. Turgan gap, men hech qachon o'z vali ne'matimning o'g'liga qarata o'q uzmagan bo'lardim. Uchinchidan, u meni bu yerdan biror yoqqa jo'natib yuborishi mumkin. Agar u menga Edinburg yoki Nyu-Yorkka jo'ning desa, buyrug'ini bajaraman. Shunda Mademoiselle Delamolning homiladorligini yashirishlari mumkin, lekin men o'g'limni o'ldirib yuborishlarga sira ham yo'l qo'ymayman. Imoningiz komil bo'lsin. Bu axloqsiz odamning miyasiga keladigan birinchi fikr ana shu bo'ladi. Bu arada Matilda Parijda xavotir olaverib aqldan ozaydigandi. U otasi bilan ertalab 7:00 ko'rishgan edi. Markiz unga Julianning izohnomasini ko'rsatdi. Shundan beri u o'zini qayerga qo'yarini bilmas. Julian bu ahvolda o'zimni o'zim o'ldirishim eng oliy janob ish bo'ladi deya aqd qilmadimikan degan dahshatli fikrdan azob chekardi. Hatto mendan bir og'iz maslahat ham so'ramadi-ya derdi u o'ziga o'zi qayg'u alam bilan. Agar u o'lgan bo'lsa men ham bu dunyoda yashamayman derdi u otasiga. Uning o'limiga siz aybdor bo'lasiz. Ehtimol bundan boshingiz osmonga yetar. Lekin uning xotirasi haqqi ont ichamanki, men birinchidan motam kiyimini kiyaman va hammaga o'zimni Sarelning bevasi deb e'lon qilaman. Keyin shunday imzo chekib, uning dafn marosimiga taklifnoma tarqataman. Shuni bilib qo'ying. Men qo'rqoqlik ham qilmayman, yashirinib ham o'tirmayman. Qizning sevgisi telbalik darajasiga yetib bormoqda edi. Endi markizning o'zi shoshib qoldi. U sodir bo'lgan voqeaga birmuncha oqilona qaray boshlagan edi. Matilda nonushta qilgani tushmadi. Markiz buni ko'rib ancha yengil tortdi. Eng muhimi esa qizi ma'lum bo'lishicha bu gaplar haqida onasiga churq etib og'iz ochmaganidan uning ko'ngli ko'tarilgan edi. Julian otdan tushgan zahoti Matilda unga odam yubordi va yigit uning oldiga chiqishi bilanoq deyarli oqsochining ko'z o'ngida uning bo'ynidan quchib oldi. Julian bu jo'shqinligi uchun qizdan uncha minnatdor bo'lmadi.
Abad Pirar bilan uzoq maslahatlashib o'tirgandan so'ng u juda ehtiyotkor bo'lib qolgan va har xil imkoniyatlarni birma-bir sanab, chamalab ko'rish natijasida sovuqqonlik bilan ish yuritishga ahd qilgan edi. Matilda ko'zlariga yosh olib, yigitga uning o'zini o'zi o'ldirishi haqidagi o'sha xatini ko'rganini aytdi. Otam hali fikridan qaytib qolishi mumkin. Mendan marhamatingizni ayamay, darhol Villikiyaga jo'nang. Biznikilar stol yondan turmaslaridan avval otga mining de jo'nab keting. Julienning joyidan qo'zg'almay, unga hayratlanib, sovuq qarab turganini ko'rgach, qiz yig'lab yubordi. Ishlarimizni yuritishni menga qo'yib ber, deya xitob qildi u yigitning ko'ksiga tashlanib, uni mahkam quchoqlarkan. Faqat noilojlik yuzasidangina sendan vaqtincha ayrilayotganimni juda yaxshi bilasan-ku axir. Mening oqsochim nomiga xat yoz. Faqat manzili begona qo'l bilan yozilgan bo'lsin. Men esa senga tom-tom qilib yozib turaman. Xayr jonginam, qocha qol tezroq. Qizning oxirgi so'zi Julienga og'ir botgan bo'lsa-da, lekin u har qalay itoat etishni lozim topdi. Doim shunday bo'ladiki, deya xayolidan o'tkazdi u. Bu odamlar hatto eng yaxshi daqiqalarida ham biror gaplari bilan mening nafsoniyatimga tegadilar. Matilda otasining barcha oqilona rejalarini qat'iyan rad etdi. U quyidagi shartlar bajarilmasa, hech qanday bitimga kelishni istamasdi. U albatta Sarel xonim bo'ladi va eri bilan Shvetsariyada kamtarona hayot kechiradi yoki u bilan otasinikida Parijda qoladi. U bolani yashirincha tug'ish haqida hatto eshitishni ham istamasdi. U holda har xil fisq-fujur gaplar boshlanadi, keyin isnoddan qutulib bo'lmaydi. To'ydan so'ng 2 oy o'tgach erim bilan sayohatga jo'naymiz. Ana shunda barchaga mening o'g'limni o'z vaqt soatida tug'ilgandek qilib ko'rsatishdan osoni bo'lmaydi. Qizning bu o'jarligidan markiz avvaliga qattiq g'azablandi. Keyin esa nihoyat ikkilanib qoldi. Bir kuni u xiyol jahlidan tushdi. "Ma, mana buni ol," dedi u qiziga. "Bu 10 ming mulk sovg'a qilayotganim haqidagi hadiya noma. Uni o'sha Julieninga jo'natib yubor. Unga aytib qo'y, agar fikrimdan qaytguday bo'lsam, bu hadiya nomani qaytarib ola olmasligim uchun tezroq biror chora ko'rib qo'ysin." Matildaning buyruq berishni yaxshi ko'rishini bilgan Julien nima maqsadda ketayotganini o'zi ham bilmay, faqat unga yon berish uchungina 100 chaqirimcha yo'l bosib, Villikiyaga bordida u yerdagi fermerlarning hisob-kitob daftarlarini tekshirib ko'rdi. Markizning xayr-saxovati unga qaytishi uchun bahona bo'ldi. Yigit bu paytga kelib Matildaning eng sodiq ittifoqdoshi bo'lib qolgan Abbat Pirarning huzuriga boshpana izlab bordi. Markiz har gal maslahat so'rab Abbatga murojaat qilganida, u qonuniy nikohdan bo'lak har qanday o'zga yo'l yaratgan Parvardigor oldida gunoh ekanligini isbotlashga harakat qilardi. Baxtimizga, deya qo'shimcha qilardi Abbat, hayotiy tajriba ham bu o'rinda din tomonidadir. Mademoiselle de Lamol ana shu tiyiqsiz tabiati bilan o'zi yashirishni istamaydigan narsani sir saqlab yurishiga imoningiz komilmi? Agar siz to'yning taomiliga binoan ochiqdan ochiq o'tkazilishiga rozi bo'lmasangiz, jamiyatda bu sirli tengsiz nikohni ancha ko'proq g'ibat qilib yurishadi. Hammasini bir varakayga e'lon qilish kerakki, toki chindan ham hech qanday shubha tug'ilmasin va hech qanday sirga o'rin qolmasin. To'g'ri aytasiz, deya xayolga cho'mib uning fikriga qo'shildi markiz. Bizning zamonamizda bu to'y haqidagi mishmishlar 3 kundan keyinoq ahmoq va arzimas odamlar shug'ullanadigan bema'ni bir g'ibatdek tuyula boshlaydi. Biz hukumatning yakobinchilarga qarshi qaratilgan biror yirik tadbir qo'llashdan foydalanib, uning ortidan sezdirmay to'yni ham o'tkazib yubormog'imiz lozim bo'ladi. Janob Delamolning do'stlaridan 2-3tasi ham Abbat Pirarning fikriga qo'shilishmoqda edi. Ular ham Matildaning qat'iy tabiati birorta boshqa chora qo'llashga yo'l qo'ymaydi deb hisoblashardi. Ana shu ajoyib mulohazalardan keyin ham markiz dilida qizini gersaginya qilish haqidagi orzusidan butunlay voz kechish lozim degan fikrga sira ko'nika olmas edi.
uning xotirasi, uning hayolati o'zining yoshligida amalga oshirishi mumkin bo'lgan turli tuman sarguzasht va ustomonliklarni jonlantirardi. Zaruratga bo'ysunish, qonundan cho'chish markazga o'zidek nufuzli bir odam uchun bema'ni va sha'niga to'g'ri kelmaydigan narsadek tuyulardi. So'nggi 10 yil ichida u qizining kelajagi to'g'risida ajoyib orzu-umidlarga berilib yurgani uchun endi qattiq jazosini tortmoqda edi. Axir kim o'ylabdi shunday bo'ladi deb xayolan xitob qilardi u. Shunday mag'rur, shunday aqlli qiza. Axir u o'z nasl-nasabi bilan mendan ham ko'proq faxrlanar edi-ku. Hal u yosh qizaloqlik paytidayoq Fransiyaning eng oldi odamlari uni kelinlikka so'rashgan edi. Ha, shunday bema'ni ish qilmoq uchun har qanday aql idrokni unutish kerak. Zamonaning o'zi shunaqa. Hamma narsa ayqash, uyqash bo'lib ketdi. Kelajakda bizni butunlay tartibsizlik kutmoqda. 50-bo'lim, 34-bob. Aqlli odam. Prefekt baytalida ketib borar ekan o'zicha, ajab emas, men ministr maslahat raisi gersik bo'lib ketsam, urushni men mana bunday olib borardim. Har xil yangilik tarafdorlarini mana bunday qilib tormor etardim-da, oyoqlarga kishan urardim deya xayol qilib borardi. Globus. 10 yillarcha davom etgan shirin xayollarning qudratli hukmini aql idrok dalillari bilan yengib bo'lmas ekan. Markiz jahl qilish aqldan emas degan fikrga qo'shilardi. Biroq qizi bilan Julianni sira kechira olmasdi. Qani endi o'sha Julian ittifoqo biror falokatga yo'liqib o'lib ketsa deya o'ylardi u ba'zan. Shu yo'sinda aqlga to'g'ri kelmaydigan orzular bilan o'ziga tasalli bermoqchi bo'lardi. Bu esa Abbad Pirarning barcha dono maslahatlari ta'sirini yo'qqa chiqarardi. Oradan bir oy o'tdi, lekin ular hamon bir bitimga kelisha olmadi. Bu oilaviy ishda xuddi siyosiy ishlardagi kabi markazning miyasiga ajoyib fikrlar kelib qolardi-da, u shu bilan 2-3 kun ilhomlanib yurardi. Ana shunda u har qanday bo'lak rejani rad etardi, chunki bunday rejalar sog'lom mulohazalarga asoslangan bo'lardi. Sog'lom mulohazalar esa markazga faqat ular uning o'zi xush ko'rgan rejani qo'llab-quvvatlagan paytdagina yoqardi. 3 kun davomida u haqiqiy shoirlarga xos bir ilhom bilan ishni o'zi istagan izga solish ustida mehnat qilardi. Biroq oradan yana bir kun o'tardi-da, markaz bu gaplarni ortiq o'ylamay qo'yardi. Avvaliga Julian hayron bo'lib yurdi. U markazning suskashlik qilishidan gangib qolgan edi. Biroq oradan bir necha hafta o'tgach u janob Delamolning bu ish yuzasidan qanday qarorga kelishini bilmay qolganini tushuna boshladi. Delamol xonim va uydagi barcha bo'lak odamlar Julian ularning yer mulklarini boshqarish ishlari bo'yicha provinsiyaga jo'nagan deb o'ylashardi. Yigit Abbad Pirarning uyida yashirinib yurar va deyarli har kuni Matilda bilan ko'rishib turardi. Har kuni ertalab qiz otasining oldiga kirardi-da, u bilan bir soatcha gaplashib o'tirardi. Lekin ba'zan ular butun xayollarini qamrab olgan bu ish haqida haftalab so'zlashmay qo'yishardi. O'sha yigitning qayerda ekanligini men hatto bilishni ham istamayman, dedi bir kuni qiziga markiz. Mana bu xatni unga yuboring. Matilda xatni o'qib chiqdi. Languedokdagi yerlar yiliga 20600 frank daromad beradi. Shundan 10600 frankni qizimga va 10000 frankni janob Julian Sarelga sovg'a qilaman. Yerlar ham albatta ularga o'tadi. Notariusga ayting, ikkita alohida vasiqa tayyorlab, ertaga oldimga olib kirsin. Shundan so'ng oramizdagi barcha aloqalar uziladi. Ah, taqsir. Men sizdan shuni kutganmidim. Markiz Delamol. Chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman, dedi quvnoq ohangda Matilda. Biz Ajan va Marmant yaqindagi De Egion qasriga ko'chib boramiz. Aytishlarcha u yerlar juda xushmanzara joylar bo'lib, Italiyaning o'zginasi emish. Bu tuhfa Julianni nihoyatda hayratga soldi.
Endi bu ilgari biz bilgan o'sha bukilmas va sovuqqon odam emasdi. O'g'lining taqdiri avval boshdanoq uning butun fikr xayolini chulg'ab olgandi. Kutilmaganda qo'liga kirayotgan va o'zidek kambag'al bir odam uchun ancha katta tuyuladigan bu boylik uni shuhratparast qilib qo'ydi. Endi xotini bilan ikkovining 36 ming frank mulki bor edi. Matildaga kelsak, uning butun vujudi endi o'zi doim faxrlanib, erim deb ataydigan Julienni sevishdek yagona bir tuyg'u bilan band edi. Uning butun izzat-nafsi faqat ana shu nikohni tan olmoqlarga muvaffaq bo'lishga qaratilgan edi. U o'z taqdirini shunday ajoyib yigit bilan bog'lab, juda aqlli ish qilgani uchun o'ziga tinimsiz tahsin o'qirdi. Shaxsiy fazilatlar, u tayanadigan va o'zi yaxshi ko'radigan dalil ana shu edi. Uzoq davom etgan ayriliq, turli tuman ishlar, ba'zi-ba'zida uchrashib, o'z sevgilar haqida gaplashib olish, bularning bari bir vaqtlar Julien kashf etgan dono siyosatning samarali ta'sir qilishiga nihoyatda yordam bermoqda edi. Nihoyat Matilda o'zi endi chinakamiga sevib qolgan odam bilan ahyon-ahyondagina uchrashayotgandan toqati toq bo'lib, qalbi g'alayonga keldi. Jahl ustida u otasiga Otello ruhidagi so'zlar bilan boshlangan bir xat yozdi. Men jamiyat janob Markiz de Lamolning qiziga bag'ishlashi mumkin bo'lgan oqsuyaklarga xos huzur halovatdan Julienni afzal ko'rdim. Mayda shuhratparastlik va bema'ni manmanlikning bu quvonchlarini men tan olmayman. Mana bir yarim oydirki erim bilan judolikda yashayapman. Sizga bo'lgan hurmatimni izhor qilmoq uchun shuning o'zi ham yetarli bo'lsa kerak. Kelasi haftaning payshanba kunigacha men tug'ilgan uyimni tark etaman. Sizning saxovatingiz tufayli biz endi davlatmand odam bo'lib qoldik. Muhtaram abbat Pirardan bo'lak hech kim sirimdan voqif emas. Men to'g'ri uning oldiga boraman. U bizni nikohlab qo'yadi. Bir soatdan keyin esa biz Languedokga jo'naymiz va sizning ijozatingiz bo'lmaguniga qadar Parijga qaytib kelmaymiz. Faqat bir narsadan yuragim siqilyapti. Bu gaplarning bari siz va mening to'g'rimda nordon latifalar to'qilishiga sabab bo'ladi. Birorta ahmoqning hazil mutoyibasidan so'ng bizning jasur Norberimiz Julienga dag'dag'a qilishga majbur bo'ladi. Ana shunda men Julienni yaxshi bilaman, unga ta'sir ko'rsata olmay qolaman. Ko'z o'ngimizda isyon ko'targan plebeyning qalbi namoyon bo'ladi. Sizdan tiz cho'kib iltimos qilaman, otajon. Kelasi payshanba kuni janob Pirarning cherkoviga mening nikoh marosimimga albatta boring. Shunda siz turli g'ibatlarning oldini olgan va yagona o'g'lingiz bilan mening erim hayotini xavf-xatardan saqlab qolgan bo'lasiz va hokazo va hokazo. Bu maktub markazning yuragiga g'ulg'ula solib qo'ydi. Demak, endi birorta qarorga kelish zarur. Barcha ko'nikmalari, barcha do'stona aloqalari markaz uchun hech qanday ahamiyatga ega bo'lmay qoldi. Ana shu qaltis sharoitda birdan uning yoshligidagi buyuk sinovlarda toplangan tabiatining barcha muhim xususiyatlari namoyon bo'ldi. Muhojirlik uqubatlari uni ayolparast qilib qo'ygan edi. 2 yil davomida ulkan boylikka ega bo'lib, qirol saroyida obro' orttirib yurgach, 1790-yil birdan uni muhojirlikning dahshatli komiga tashladi. Bu og'ir hayot maktabi 22 yoshli yigitning qalbini qaytadan bichib tikkandek bo'ldi. U aslida o'zini hisobsiz boyligi o'rtasida o'ta o'tgan jahongirdek his etardi. Markiz sira ham bu boylikning asiri bo'lib qolmadi. Biroq uning qalbini oltinning halokatli og'usidan saqlab qolgan xuddi ana shu tuyg'ular markizni boshqa bir ishtiyoqning qurboni qilib qo'ygan edi. U nima qilib bo'lsa-da qizi uchun gersoginyalik unvoniga erishishni orzu qilardi. O'tgan ana shu bir yarim oy ichida markiz gohida birdan xayoliga kelib qolgan fikrga bo'ysunib, Julienni davlatmand odam qilib qo'ymoqchi ham bo'lardi. Yo'qsillik uning o'zi, ya'ni markiz de Lamor uchun qandaydir inson qadrini xo'rlaydigan sharmandali bir narsa.
Uning kuyovi uchun esa aql bovar qilmaydigan bir hol bo'lib tuyular va u orqa oldiga qaramay pul sarflay boshlar edi. Ertasi kuni esa xayoli uni tamoman boshqa yoqqa qarab olib qochardi. Uning nazarida Julien isrofgarchilik darajasiga borib yetayotgan bunday saxovatning ma'nosini tushunadigan, ismini o'zgartirib Amerikaga qochib ketadigan va u yerdan Matildaga maktub yo'llab bundan buyon o'zini yo'q deb hisoblashni iltimos qiladiganday tuyulardi. Janob Delamol bu xatni yozilgan deb tasavvur qilar ekan, uning qiziga qanday ta'sir qilishini ko'z o'ngiga keltirmoqchi bo'lardi. Barcha bu orzularni Matildaning chinakam maktubi parokanda qilib yuborgan kuni Markiz Julienni qanday qilib o'ldirsam yoki g'oyib bo'lishga majbur etsam deya uzoq xayol surib yurgandan so'ng birdan uning ko'ngli yigitga ajoyib mavqe yaratib berishni tusab qoldi. U Julienga o'z amloqlaridan birining nomini beradi, o'sh unga unvon ham olib bersa nima qiladi? Uning qaynotasi Gerzog Shonskiy yolg'iz o'g'li Ispaniyada halok bo'lgach, o'z unvonini Norberga bermoqchi bo'lib yurgani haqida unga bir necha marta gapirgan edi. Julienning ish sohasidagi ajoyib qobiliyati, beqiyos jasorati va ehtimol bir qadar shukuhga ega ekanligini tan olmay ilojim yo'q deya mulohaza yurtardi o'zicha Markiz. Biroq qalbining tubida qandaydir kishini qo'rqitadigan jihati bor uning. U hammada shunday taassurot tug'diradi. Demak, chindan ham alla nima bor. Bu allanimani ilg'ab olish qanchalik qiyin bo'lsa, bu keksa Markizning jo'shqin xayolini shunchalik vahimaga solardi. Mening qizim tuni kuni yozgan xatida biz bu xatni keltirib o'tirmadik. Julien birorta ham salon, birorta ham to'daga qo'shilib olmadi, deya buni juda nozik ifoda qilib bergandi. U menga qarshi birorta ham to'daning yordamiga orqa qilmayotir. Demak, agar men undan yuz o'girsam, u yolg'iz o'zi shumshayib qolaveradi. Bu hol uning jamiyatning hozirgi ahvolini bilmasligidan dalolat bermasmikan? Men unga mavqeini oshirib, nufuzga ega bo'lmoqqa faqat salonlarning yordamidagina erishish mumkin deb 2-3 marta aytgan edim. Yo'q, unda qulay fursatni sira ham qo'ldan boy bermaydigan birorta sulloh odamga xos quvlik va epchillik yo'q. Bu tabiat Ludovik 11 ruhiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Boshqa tomondan olganda esa men uning sira ham yuksak qoidalarga amal qilmayotganini aniq ko'rib turibman. Men uni tushuna olmay qoldim. Ehtimol u o'z tuyg'ularga erk bermaslik uchun ham barcha bu qoidalarni o'ylab topgandir. Bir narsaga shubha qilmasa bo'ladi. U nafratga sira ham dosh bera olmaydi. Men xuddi ana shu narsa bilan uni jilovlab turibman. U nasl-nasab oldida sajda qilmaydi. Ochig'ini aytganda, bizni sifqidildan hurmat qilishini sezmayotirman. Bu uning kamchiligi. Biroq oxir-oqibatda seminariyada tahsil ko'rgan birorta pastkash faqat pul va hayotiy noz-ne'matlarning yetishmasligi tufayligini armon qilishi mumkin. Julienning dardi esa butunlay boshqacha. U o'zidan nafratlanishlariga sira ham yo'l qo'ymaydi. Qizining maktubidan iskanjaga tushib qolgan janob Delamol qandaydir qarorga kelish lozimligini yaxshi tushunardi. Shu boisdan ham avvalo eng muhim bir narsani aniqlab olmoq lozim edi. Julien qizimning ko'nglini ovlashga jur'at etishiga, mening qizimni dunyodagi hamma narsadan ortiq ko'rishim va 100 ming EQ mulkka ega ekanligimni bilgani sabab bo'lmadimikan? Matilda meni buning aksiga ishontirmoqchi bo'lyapti. Yo'q, qadrli janob Julien, men bu masalada sira ham shubha bo'lmasligini istayman. Bu nima o'zi? Chindan ham haqiqiy, tiyiqsiz, yuragini to'satdan zabt etgan muhabbatmi? Yoki bu jamiyatning yuqori pog'onasiga ko'tarilish, o'ziga tezlik bilan ajoyib mavqe yaratish yo'lida pastkashlik bilan qilingan nayrangmi? Matilda juda zirak qiz. U ana shu mulohaza Julienni mening ko'z o'ngimda badnom etishi mumkinligini darhol sezgan. Shu boisdan ham u yigitni o'zim birinchi bo'lib sevib qoldim deya iqror bo'lyapti.
Nihat shunday mag'rur qiz es-hushini butunlay yo'qotib, oldindan shunday shama qilsa. Kechqurun bog'da uning qo'lini qisib qo'yganmish. Qanday dahshat. Uni yoqtirishi haqida ishora qilmoq uchun go'yo boshqa adabliroq usul qurib qolgandek. Kimki o'zini oqlamoqchi bo'lsa, u sirini oshkor qiladi. Men Matildaga ishonmayman. Bu kecha markazning mulohazalari odatdagiga qaraganda qat'iyroq va ischilroq edi. Biroq tarki odat amramahol ekan. U qiziga xat yozib, vaqtdan yana biroz yutishga qaror qildi. Zero endi ularda saroyning bir xonasidan ikkinchi xonasiga maktub yo'llash odat tusiga kirib qolgan edi. Janob Delamol Matildani fikridan qaytarmoq uchun u bilan bahslashishga botinmadi. U o'zining daf'atan yon berib qo'yishidan cho'chirdi. Maktub. Yana tentaklik qilishdan o'zingizni tiying. Mana sizga janob kavaler Julien Sorel de la Verne nomiga yozilgan gusarlar poruchigining patenti. Uning uchun nima ishlar qilayotganimni bir ko'rib qo'ying. Men bilan bahslashmang va hech nimani so'ramang. Marhamat qilib 24 soat ichida o'z polki turgan Strasburgga yetib borsin. Mana mening bankerim nomiga yozilgan tilxat. So'zsiz itoat eting. Matildaning qalbini cheksiz sevgi va quvonch tuyg'usi qamrab oldi. U o'z g'alabasidan foydalanishga qaror qildi-da darhol javob yozdi. Agar siz uning uchun nima ishlar qilayotganingizni bilganida, janob Delaverne o'z minnatdorchiligini qanday izhor qilishni bilmay oyog'ingizga yiqilgan bo'lardi. Ammo o'zining shunday tantaliga qaramay, otagina meni unutib qo'yibdilar. Qizingizning nomusi xavf ostida qolyapti axir. Kichik bir nojo'ya harakat unga umrbod dog' tushirishi mumkin. U holda hatto 20 ming EQ mulk ham bu isnotni yuvib keta olmaydi. Men bu patentni janob Delaverneyga siz kelasi oy ichi mening to'yimni Villikiyada oshkor o'tkazib berishni va'da qilgan taqdiringizdagina yuboraman. Iltijo qilaman, shu muhlatni o'tkazib yubormang. Zero shundan so'ng sizning qizingiz Delaverney xonim nomini qabul qilmasa, odamlarning ko'ziga ko'rina olmay qoladi. Meni ana shu Sorel ismidan xalos etganingiz uchun sizdan datajon naqadar minnatdor ekanligimni bilsangiz edi. Va hokazo va hokazo. Matilda o'z xatiga siri kutilmagan javob oldi. Marhamat aylab aytganimni qiling. Bo'lmasa hammasidan voz kechaman. Qaltirang, tentak qiz, o'sha Julieningiz haqida men hali hech qanday tasavvurga ega emasman. Sizning o'zingiz-ku uni mutlaqo bilmaysiz. Darhol Strasburgga jo'nasin-da o'zini munosib tutsin. Men o'z qarorimni 2 haftadan so'ng xabar qilaman. Bu qat'iy javob Matildani qattiq hayratga soldi. Men Julienning kimligini bilmayman. Bu so'zlar uning xayolini o'ziga rom etib, qiz shu zahoti turli ajoyib imkoniyatlarni tasavvur qilar va ularni haqiqat deya o'ylay boshlardi. Mening Julienim shu qadar aqlliki, uning yuksak idroki salonlarning bemaza qolipiga mutlaqo mos tushmaydi. Tabiatining ajoyibligidan dalolat beruvchi xuddi mana shu narsa otamni cho'chityapti. Biroq agar men uning ko'ngliga qaramasam, ish oshkora janjalgacha yetib boradi, shov-shuv ko'tarilishi esa jamiyatda mening obro'yimni tushiradi va ehtimol hatto Julienni ham mendan bir muncha sovutib qo'yadi. Bunday shov-shuvdan keyin esa kamida 10 yil nochor hayot kechirishga to'g'ri keladi. Faqat ulkan boylikka ega bo'lgan taqdirdagina o'zingga erni shaxsiy fazilatlariga qarab tanlashing mumkin. Aks holda hammaga kulgi bo'lasan. Agar men otamdan yiroqda yashaydigan bo'lsam, shu yoshida u meni osongina unutib yuborish ham mumkin. Norbert birorta dilbar va epchil ayolga uylanadi. Gersaginya Burgundskaya keksa Ludovik 14 ning ko'nglini olib, o'ziga shaydo qilishning uddasidan chiqqan-ku axir. U itoat etishga ahd qildi. Biroq otasining xatini Julienga ko'rsatishga yuragi to'g'i bermadi. Yigitning tiyiqsiz tabiatini bilgani uchun ham qiz uning biror nojo'y ish qilib qo'yishidan cho'chirdi.
U kechqurun Julienga uning endi gusarlar paruchiga ekanligini aytganida yigit benihoya xursand bo'lib ketdi. Julienning xom xayollari va o'z o'g'liga bo'lgan bunday yangi mehr-muhabbatini bilgan odam uning naqadar xursand bo'lganini yaxshi tasavvur qilishi mumkin. Ismi sharifining o'zgarishini eshitib u mutlaqo esankirab qoldi. Shunday qilib, mening romanim nihoyasiga yetdi dedi u o'ziga o'zi. Va men buning uchun faqat o'zimdan minnatdor bo'lmoqim lozim. Men manavi iblisdek mag'rur qizni o'zimni sevishga majbur etdim deya o'ylardi u Matildaga qarab-qarab qo'yar ekan. Otasi usiz yashay olmaydi, unga esa yorug' dunyo mensiz qorong'u ko'rinadi. 51 bo'lim, 35 bob. Qatar. Ato et menga yo Tangrim o'rta miyonalikni. Mirabo. Uning qalbi masrur bo'lib, yigit Matildaning jo'shqin erkalanishlariga arang javob berardi. U qovog'ini solganicha indamay o'tirardi. Matildaga u hali hech qachon bu qadar ajoyib ko'rinmagan va qiz hali hech qachon uni bunday sajda qilish darajasida sevmagan edi. U Julianning haddan tashqari ta'sirchan g'ururi hamma ishini buzib qo'ymasa go'rga edi deya qattiq xavotirda edi. Qiz Abbat Pirarning ularnikiga deyarli har kuni kelib ketayotganini ko'rgan edi. Ehtimol Julian o'sha odam orqali otasining niyatlari haqida biror narsa bilib olgandir, yoki balki achchiq ustida markizning o'zi unga xat yozib yuborgandir. Bo'lmasam, shunday quvonchli xabardan keyin ham Julianning qovog'ini solib o'tirishini qanday tushunmoq kerak? Bu haqda uning o'zidan so'rashga qizning yuragi to'v bermasdi. Kimsan Matildaning yuragi do'o bermay o'tirsa ya. Shu daqiqadan boshlab uning Julianga bo'lgan muhabbatiga bexosdan qandaydir dahshatga o'xshash bir tuyg'u suqilib kirganday bo'ldi. Bu bag'ri tosh qiz o'z sevgisi orqali butun Paris qoyil qoladigan zeb-zinat ichida tarbiyalangan bir boyvuchcha his etishi mumkin bo'lgan barcha istiroblarni dilidan kechirib bo'lgandi. Ertasi kuni azonlab Julien Abbat Pirarning oldiga yetib bordi. Yigitning ortidan hovliga u qo'shni pochta bekatida yollagan va pochta otlari qo'shilgan shalaq arava kirib keldi. "Bunday ekipaj sizga yarashmaydi endi," deya to'ng'illadi unga qarab qattiq qo'l Abbat. "Mana sizga 20,000 frank pul. Bu janob Delamorning sovg'asi. Bu pulni bir yil ichida sarflab yubormog'ingiz tavsiya etiladi. Lekin iloji boricha kulgi bo'lmaslikka harakat qilishingiz lozim ekan." Shunday katta pulni ko'kka sovurmoq uchun yosh yigitning qo'liga tutqazish ruhoniyning nazarida uni gunoh yo'liga boshlash bilan barobar edi. Markiz yana shunday debdi: "Janob Julien de Laverne bu pulni o'z otasidan olgan deb hisoblamog'i lozim ekan. Uning ismini aytmoqning esa hojati yo'q emish. Janob Delia Verne ehtimol yoshligida uni parvarish qilib boqqan verriyerlik duradgor janob Sarelga biror narsa sovg'a qilishni joiz deb hisoblar. Topshiriqning bu qismini men o'z zimmamga olishim mumkin," deya qo'shimcha qildi Abbat. "Men aloha janob Delia Molni anavi Euzit Abbat Friller bilan murosaga kelishga ko'ndirdim. Uning ta'siri turgan gap biznikidan ancha kuchliroq. Shunday qilib, aslida butun Bizansonni boshqaradigan bu odam sizning yuksak nasl-nasabingizni tan oladi. Bu murosa bitimining maxfiy shartlaridan biri bo'ladi." Julien o'zini tutib tura olmay Abbatning bo'ynidan quchoqlab oldi. Yigitga uning nasabini tan olib bo'lishgandek tuyulardi. "Bu nimasi?" dedi Abbat Pirar uni o'zidan chetlashtirar ekan. "Kishi shunaqa ham hovliqadim axir. Xo'sh, Sarel va uning o'g'illari masalasiga qaytaylik. Men ularga o'z nomimdan yiliga 500 franklik pensiya taklif qilaman. Va bu pulni ularga xulq atvorlaridan xursand bo'lsamgina to'lab turishimni aytaman." Julien yana sovuqqon va takabbur bir qiyofaga kirdi. U Abbatga minnatdorchilik bildirdi, lekin endi bu shunchaki mavhum gaplar edi. "Axir men chindan ham Napoleon bizning tog'larga surgun qilgan birorta arkon davlatning o'g'li bo'lib chiqishim mumkin-ku.
Vaqt o'tishi bilan bu gap yigitga borgan sayin ishonarliroq bo'lib ko'rinmoqda edi. Mening otamga bo'lgan nafratim u holda to'g'ridan-to'g'ri shuning isboti bo'lib chiqadi-ku. Demak, men u qadar zolim emas ekanman-da. Mazkur monologdan so'ng oradan bir necha kun o'tgach, Fransuz armiyasining eng ajoyib polklaridan biri, 15-chi gusarlar polki Strasburg shahrining paradlar o'tkaziladigan maydonida jangovar tartibda saf tortib turardi. Janob Cavalier de Laverne saf oldida o'ziga 6000 frankka tushgan ajoyib Elzas otini o'ynatib turardi. U polkka poruchik unvoni bilan qabul qilingan edi. Holbuki, mabodo o'zi umri bino bo'lib eshitmagan birorta polkning ro'yxatiga tirkab qo'yilgan bo'lishi mumkinligini hisobga olmaganda, u hech qachon va hech qayerda podporuchik bo'lmagandi. Uning beparvo ko'rinishi, deyarli zardali, sovuq nigohi, rangi oqarib o'zini doim vazmin tutishi, ularning bari birinchi kundanoq u haqida shivir-shivir gaplarga sabab bo'ldi. Tez orada uning odamlarga nihoyatda odob bilan, o'ta vazmin muomalasi, sira maqtanchoqlik qilmay to'ponchadan o'q uzish va qilichbozlik mashqlaridagi epchilligi askarbozlarning tilini tiyib qo'ydi. Polkning jamoat fikri 5-6 kun ikkilanib yurgach, uning foydasiga xulosa chiqardi. Bu yigitda hamma narsa bor, deyishardi polkdagi keksa hazilkashlar. Unga faqat bir narsa, yoshlik yetishmaydi. Strasburgdan Julien hozir ancha munkillab qolgan verierlik sobiq kure janob Shelanga xat yozib yubordi. Qarindoshlarimni menga katta boylik in'om etishga undagan muhim voqealar haqida xabar topib, xursand bo'lganingizga imonim komil. Ushbu maktubga 500 frank ilova qilaman va sizdan bu pulni mening nomimni aytmay, xuddi bir vaqtlar mendek nochorlikda yashayotgan yo'qsillarga bo'lashib berishingizni so'rayman. Siz bir vaqtlar menga yordam berganingizdek, hozir ularga ham yordam berayotgan bo'lsangiz kerak, albatta. Julienning shuhratparastligi qo'zib qolgandi, lekin bu aslo manmandik emasdi. Biroq bu hol qahramonimizning o'z tashqi qiyofasiga alohida e'tibor berishiga xalal bermasdi. Otlari, mundiri, xizmatkorlarning egnidagi livreyalarning muntazam bashang bo'lishi har qanday ingliz milordini ham iydirib yuborgan bo'lardi. Kechagina markizning yordami bilan poruchik unvoniga erishgan bu yigit barcha buyuk generallardan o'rnak olib, 30ga yetar yetmay polk komandiri bo'lib olmoq uchun 23 yoshda poruchiklikdan yuqoriroq unvonga erishmoqni mo'ljallay boshlagan edi. U faqat shon-shuhrat va o'z o'g'lini o'ylardi. U ana shunday balandparvoz xom xayollar bilan yonib yurar ekan, kutilmaganda Delemol saroyidan ot yeldirib kelgan chopar malay yigit uni bo'g'imiga tushirib qo'ydi. Hammasi barbod bo'ldi deya yozgan edi unga Matilda. Barcha ishlaringizni yig'ishtirib, iloji boricha tezroq yetib keling. Agar boshqa imkoni bo'lmasa, dezerterlik qiling. Yetib kelgan zahotingiz meni fikrda ko'chasidagi uy yonidan boqqa kiriladigan eshikcha oldida kuting. Siz bilan gaplashib olgani o'sha yerga chiqaman. Ehtimol sizni boqqa olib kirishning imkoni bo'lar. Hammasi tamom bo'ldi. Endi uni qayta tiklab bo'lmaydimi deb qo'rqaman. Mendan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Men musibatda ham sizga sodiq qolaman. Sizni sevaman. Oradan bir necha daqiqa o'tgach, polkovnikdan otpiska olgan Julien Strasburgdan Parij tomon ot qo'yib bormoqda edi. Biroq qalbini kemirayotgan qattiq xavotir oqibatida Metzga yaqinlashganda o'z sayohatini otda davom ettirishga uning ortiq qurbi yetmay qoldi. U shartta pochta karetasiga o'tirdi-da shtob bilan yelib ketdi va tezda Delemol xonadoniga qarashli bog'ning orqa eshigi oldiga yetib bordi. Eshik darhol ochilib, Matilda odamlarning gap so'z qilishi mumkinligini pisand qilmay uning ko'ksiga otildi. Ularning baxtiga vaqt hali juda erta bo'lib, endigina soat 5 bo'lgandi va ko'chada tirik jon ko'rinmasdi.
Hammasi barbod bo'ldi. Odam mening ko'z yosh qilishimdan qo'rqib, payshanbaga o'tar kechasi qayoqqadir jo'nab ketdi. Uning qayerga jo'naganini hech kim bilmaydi. Mana uning xati, o'qing. Shunday deya qiz sakrab fiakrga, Julienning oldiga chiqdi. Men badavlat bo'lganingiz uchungina sizni atayin avrab yo'ldan urush niyatidan bo'lak hamma ishni kechirishim mumkin edi. Mana sizga badbaxt qiz, bor haqiqat. Sizga so'z berib aytamanki, bu odam bilan turmush qurishingizga hech qachon rozi bo'lmayman. Agar o'sha odam Fransiya tuprog'ini tark etsa, yana ham yaxshirog'i Amerikaga jo'nab ketsa, u 10 ming livr bilan ta'min etiladi. U haqida ba'zi bir ma'lumotlarni yozib yuborishni iltimos qilib yo'llagan maktubimga javoban kelgan mana bu xatni o'qib ko'ring. Bu Surbet Derenal xonimga murojaat etishni menga o'zi taklif qilgan edi. Men endi bu odamni tilga olib yozgan bir satr ham maktubingizni o'qimayman. Parij ham siz ham juda jonimga tegdingiz. Sodir bo'lajak voqeani nihoyatda pinhon tutmoqlikni maslahat ko'raman. O'sha yaramas odamning bahridan o'ting. Shunda siz yana otangizga ega bo'lasiz. Derenal xonimning maktubi qani deya sovuq ohangda so'radi Julien. Mana u. Biroz etingni o'ldirmasdan turib, uni senga ko'rsatmoqchi emasdim. Maktub. Afandim, dini aqidalar va axloq qoidalari oldidagi burchim meni sizga nisbatan ushbu og'ir majburiyatni bajarmoqqa undayapti. Vijdoniy burchim mendan yaqin odamimga yomonlik qilishni taqozo etyaptiki, zero men faqat yanada og'irroq gunohning oldini olmoq maqsadida shunday qilyapman. Dilimdagi andoh burchim oldida chekinmog'i lozim. Bir narsaga shubha yo'qki, afandim. Siz mendan surishtirganingiz va u to'g'rida bor haqiqatni bilmoqchi bo'lganingiz o'sha kimsaning axloqi yuzaga qaraganda sirli va hatto diyonatli bo'lib ko'rinmog'i mumkin. Sizdan haqiqatning ma'lum bir qismini yashirmoqni, hatto ehtimol ehtiyotkorlik va diniy e'tiqod yuzasidan ba'zi gaplarni boshqacharoq qilib tasvirlamoqni joiz ko'ryaptilar. Biroq siz surishtirgan kimsaning axloqi qattiq qoralanmoqqa loyiqdirki, men sizga buni so'z bilan tasvirlab bera olmasam kerak. Yo'qsillik va ochko'zlik nihoyatda munofiq bu yigitni baxtsiz va zaifa bir ayolni yo'ldan urishga va shu yo'l bilan biroz obro' orttirib, odam qatoriga kirib olishga undadi. Yuragim qanchalik ezilmasin, burchim meni janob Julien din aqidalarini mutlaqo tan olmasligini ham aytmoqqa majbur qilyapti. Vijdonan aytganda men xonadondagi eng e'tiborli ayolni yo'ldan urish, uning uchun muvaffaqiyatga erishmoqning bir usuli deya o'ylamoqqa majburman. O'zini nihoyatda beg'araz ko'rsatib va romanlardan o'qib olgan turli iboralar bilan asl tabiatini niqoblab, xonadonda hukmron bo'lish, uy egasini o'ziga tobe qilish, uning boyligiga ega bo'lish bu yigitning yagona maqsadidir. U xonadonga baxtsizlik keltiradi va dillarga umrbod afsus nadomat tuyg'usini soladi. Va hokazo, va hokazo. Ko'z yoshlari tomaverib, dog' bo'lib ketgan bu uzundan uzoq maktub shubhasiz Derenal xonimning qo'li bilan yozilgan, yozilganda ham odatdagidan puxtaroq qilib yozilgan edi. Janob Deremolga sira ham ayb qo'ya olmayman, dedi Julien xatni oxirigacha o'qib bo'lgach. U to'g'ri va oqlona ish qilgan. Qanday ota o'z sevimli qizini shunday odamga berishi mumkin axir? Yaxshi qoling. Julien fiakrdan sakrab tushib ko'chaning oxirida kutib turgan pochta karetasi tomon yugurib ketdi. Go'yo butunlay unutib qo'yganday tuyulgan Matilda yigitning ortidan yugurdi. Biroq uni yaxshi taniydigan va endi do'konlardan boshlarini chiqarib, hayrat bilan qarab turadigan gumashtalarni ko'rib, orqasiga qaytishga, shosha-pisha boqqa kirib yashirinishga majbur bo'ldi. Julien Verrier tomon yelib ketdi. Bu mashaqqatli yo'lda u Matildaga dilida tugib qo'ygan xatni yoza olmadi.
uning qo'lini qul qandaydir o'qib bo'lmaydigan ajib-uji harflarni yozardi. Over yerga yakshanba kuni ertalab yetib bordi. Yigit qurolsozning do'koniga kirgan edi. Do'kondor uni kutilmaganda boyib ketgani bilan tabriklay boshladi. Bu yangilik butun shaharda katta shov-shuvga sabab bo'libdi. Julien do'kondorga o'zining to'pponcha sotib olmoqchi ekanini tushuntirgunicha ancha ovora bo'ldi. Yigitning iltimosiga ko'ra qurolsoz uni o'qlab ham berdi. Qo'ng'iroq 3 marta bong urdi. Fransuz qishloqlarida ertalabki jangir-jungurlardan keyin eshitiladigan bu tanish sado hozir ibodat boshlanajagidan dalolat beradi. Julien Verrier'ning yangi cherkoviga kirib bordi. Ibodatxonaning barcha baland-baland derazalariga qirmizi darpardalar tutib qo'yilgandi. Julien de Renal xonimning kursisi ortida unga bir necha qadam yetmay to'xtadi. Yigit xonimning sidqidildan ibodat qilayotganini elas-elas ko'rib turganday edi. Uni nihoyatda sevgan bu ayolni ko'rgach, Julienning qo'li qaltiray boshladi. Shu turishda u o'z niyatini amalga oshirishga ojizlik qilardi. O'q uzolmayman, derdi u o'ziga o'zi. Bu ish qo'limdan kelmaydi. Shu payt ibodat mahali xizmat qiladigan bola ilohiy tuhfalarni olib chiqishayotgandan darak berib, qo'ng'iroq chaldi. Drenal xonim boshini quyi solgan edi, boshi yelkasiga tashlangan ro'molning gajimlari ortidan deyarli ko'rinmay qoldi. Endi Julien bu ayolning o'sha o'zi sevgan xonim ekanligini aniq his etmay qo'ygandi. U tepkini bosgan edi, o'qi xato ketdi. U yana o'q uzdi. Xonim yiqilib tushdi.